Bugün mazumuzda learning, yani organish, ne fakat organish, how to learn dedi İngilizce'de de ve organizasyon organish, çünkü organish kampanyante, siz organizasyon, çünkü bunlar organizatken buluş kere. Hop, özümüzde talim sahasındamızı, 4-5 yıl, 5 yıldan beri ve ahirgi yıllarda, uşa maçta birin ya etapıdaki tomuzu, ben hazırım, yani kottalaş etapıdaki tomuzu ve bu mazuge çukurva kırışke mecbur olmamızı. Bugünkü temanı yortu berişimge, bir ikkita kitob o'qiganim sabab bo'ldi. Bittasi Ray Dalio'ning prinsiplar kitobi va Barbara Oakley'ni matematika, ya'ni haqida yozgan kitobi bor. Mind for Numbers dedi, matematikani va umuman aniq fanlarni, IT'ni qanaqa qilib tezroq o'rganish haqidagi kitobi bor, o'sha kitob va ikkita maqola o'qiganim sabab bo'ldi. Bittasi o'sha yosh bolalarda творческое мышление и аналитическое мышление qanaqa rivojlantirish haqidagi maqola, endi uni o'qiganimga ikkita sabab bo'ldi. Ham bog'cha ochishimiz kerak edi, maktabda ham shuni qo'llashimiz kerak, ham o'zim ham farzandli bo'ldim. Uni ham ta'limi bor. O'shani ikkalaviga foydali bo'ladi deb o'rgandim va hammasini yig'igan holatdagi o'rgangan narsalarim bo'lishmoqchiman. Xo'p, demak, ya'ni bu qaysidir bitta source'dan kelmagan, ya'ni bitta manba emas, yig'ilgan ma'lumotlar, hammasi o'zimizani nima deydi, prizmadan o'tkazilgan, ya'ni ta'lim biznesimizdan o'tkazilgan holatda aytamiz. Demak, birinchisi qo'yib oladigan bo'lsak, nimaga biz o'rganish haqida bilishimiz kerak? Bu tabiiy narsa-ku, mana maktabda o'qiymiz, o'rganamiz. O'qishni bilmasdik, hozir bilamiz. Haydash, mashina haydashni bilmasdik, bilamiz hozir. O'rganib yuramiz. O'rganish haqida nimaga bilishimiz kerak? Tabiiy narsa, biror narsani bilmasam, bilish uchun o'rganishga boshlayman, kitob ochaman, so'rayman, qatnashaman, darslarga boraman, o'rganib olaman deb tabiiy jarayonda qabul qilishimiz mumkin. Lekin bir narsa bor. Atrofga qaragan bo'lsangiz, o'rganish tezligi hammada har xil. Ya'ni kimdir 1 oyda, 2 oyda o'rganib qo'ygan narsa, kimdir yillab yuradi. O'sha o'zimizni o'rganish tezligimizni maksimumga yetkazish uchun ham o'rganish yo'llarini va o'rgatish yo'llarini bilishimiz kerak. Ikkinchisi, bu kelajakni navika desa ham bo'ladi. Chunki o'sha o'qigan kitoblarimizda ham o'zimiz ham ko'ryapmiz. Kelajakda informatsiya ko'p, mana ko'payib boryapti. Har kun, har 4 yilda, har o'sha mavjud informatsiya double bo'lar ekan, ya'ni 2 barobar ko'payar ekan. Bor ma'lumot 2 barobar ko'payapti. Bu degani bizadan keyingi avlodga informatsiyaning miqdori juda ham ko'p bo'ladi. Siz bitta narsa aytasiz, haqiqat bo'ladi. Men ham bitta narsa aytaman, u ham haqiqat bo'ladi. Ya'ni shu darajada men sizni haqiqatingizni bilmaydigan darajaga borib qoladi-da. Ya'ni bitta taktika bo'lsa, bitta metod bo'lsa, xuddi shuni har xil usullar ko'payib ketadi, bilim ko'payib ketadi. Hozir ham shunaqa aytyapmiz. Uja hamma narsani qamrab olish iloji bo'lmay qoldi. Bunaqa holatda o'rganish tezligi ham muhim bo'ladi. Ya'ni sen ham bilmaysan, sen ham bilmaysan. Lekin kim tezroq o'rganadi? Ana shu odam yutib chiqaveradi. Bizani korxonalarimiz, hammani o'zimizni bu yerda ishlayotgan joyi bor, kompaniyasi bor. Majbur ekan, o'sha statiyada o'qiganimda va umuman kuzatayotganimda, majbur ekan bu yoqqa kelajakda o'quv markaziga aylanishga. Ya'ni qanaqa, buni tushuntiraman. Amerikada tadqiqotda o'qidim. Hozirgi kompaniyalar 75 milliard dollar yiliga ishlatyapti. Shunchaki kelgan sotrudniklarni protsesslarga olib kirish uchun, ko'ndirish uchun. Ya'ni byuroning statistikasi bor. Ishsizlik rekord darajada tushgan, 7% ga tushgan. Mana hozirgi kriz paytida ham 7% ga tushgan ishsizlik. Lekin shu paytda o'zida 30% vakansiyalar to'ldirilmay qolib ketgan yillar davomida. Prosta mana vakansiya bor, to'ldira olmaydi. Odam yo'q. Bizga ham bu holat paydo bo'lishi boshlanyapti. Bu rivojlangan ekonomikaning belgisi. Ya'ni siz white collar ishchi topa olmaysiz. Ya'ni ofisda o'tiradigan, ya'ni qora ishchi emasda, aynan aqlli mehnat qiladigan ishchini topa olmaysiz. Va bu muammo qancha ekonomika rivojlangan sari shuncha kattalashib boradi. Borgan sari o'sha 30%, 40%, mana bizda ham hozir shunaqa vakansiyalar bor, 20%, 25% vakansiya bor, 6 oydan beri yopilmagan. Ya'ni kerakli odam yo'q. Kim mana hozir mana hammanglardan o'zingizlarni aniqlanglar bor, biznesingizlar bor, aytasizlar, men to'liq hamma vakansiyamni yopganman deb aytolaydi. Oliy taklif qilasizlar, to'g'rimi? Yaxshi oliy taklif qilasizlar, yaxshi uslubiy taklif qilasizlar. Perspektiva bor, o'sadi kerak bo'lsa, lekin yopish iloji yo'q vakansiyani. Kerakli odamni topa olmaysiz. Ya'ni o'sha siz xohlayotgan skilllari, ya'ni siz xohlayotgan navlari bor odamni topa olmaysiz. Endi kompaniyalar nima yo'lga o'tdi? Mayli,
bazaviy navlari bo'lsin, 7 ta 6 ta narsaga qarashib o'tgan ekan, o'sha narsasi bo'lsin, qolganini men o'qitib olaman. Absat o'qiyotgan narsa, Temurbek o'qiyotgan narsa, bizni hozir qo'yamiz mana. Menimcha siz ham boshladingiz mana shogirdlar olib. Ya'ni u bu majburlikdan yurilyapti. Bo'pti, men o'zim o'qitaman deyilyapti. Demak, ular sekin-sekin o'quv markaziga aylanib borishyapti, majbur ekan kelajakda. Chunki konkurentlaringiz tez o'rganib, tez nimadirlarni qilayotgan paytda siz ham majbur bo'lasiz shunaqa tezlikda ishlashga. Bunaqa tezlikda ishlash uchun siz yana ham kadrlaringizni o'qitib borishingiz kerak bo'ladi va yangilarni ham o'rgatib borishingiz kerak bo'ladi. Demak, hozirgi kompaniyalar nima qilyapti? O'yapti, tayyor o'sha bitiruvchilarni yoki ish bozoridagilarni va ularni o'qityapti. 70 milliard shunga sarflanayotgan ekan. Bizda ham bu tendensiya boshlanyapti. Eshitib qoldim yaqinda. Karzinka ham uje o'zini kassirlar maktabini qilgan. Ya'ni bozorda tayyor kassir yo'q. Hech kim ularni tayyor etib bermaydi va u o'qityapti. Bizda hozir vujud kelgan muammo o'qituvchilar, o'qituvchining assistentlari yetishmayapti. O'zimiz tayyorlashga majbur bo'lmamiz. Ya'ni til biladigan, bizdan talabga javob beradigan, auditoriyani usha oladigan sizda misol uchun dasturchilar yetishmayapti. Mana Lazzaga ham yaqinda aytdilar, 300 ta dasturchi kerak bo'ldi. Topamadim. Ya'ni bozorga chiqdim, 4 tasi yopildi. Lekin shu vaqtda o'zida ish qidirib yurganlar qancha? Ya'ni o'rtada gap bor. Mana shu gap bu mashinaga borib taqaladi. Ya'ni u ishsiz, buni vakansiyasi yopilmayapti, chunki mamitda o'sha narsa o'rganilmagan. Kerakli kompetensiya yo'q. Lekin kompetensiyaning miqdori oshib boradi yildan yilga. Yildan yilga bilish kerak bo'lgan, qilish kerak bo'lgan narsa oshib boradi. Oshib borgandan keyin o'rganish tezligini oshirish kerak bo'ladi. Qiziq tendensiya kuzatib boraman. Ish beruvchilar birinchi o'ringa yillar davomida nimani qo'yib borganini. 12 yil oldingi tendensiyada 7 ta kriteriy bo'lar ekan ishlayotganda. Ya'ni soft skill'lari, jamoa bilan chiqib keta olishi, uni diplomi qatti bitirgani, tajribasi, portfoliosi va o'rganish tezligi, motivatsiyasi, mustaqilligi 7 ta narsa bo'lsa, diplom oldin 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rinda turgan ekan. Ya'ni background deydi. Hozirda u narsa pastga tushgan. 1-chi o'ringa 2 ta narsa chiqibdi. Ya'ni ish beruvchi unga qarayapti. Ya'ni biz ham shunga e'tibor berdim, aslida ham shunga qarayotgan ekanmiz. Bu qanchalik u flexible, ya'ni o'zgara oladi. Bozor o'zgarib qolsa, moslashib keta oladimi? Ikkinchisi, qanchalik u tez o'rganadi. Chunki sani hozirgi bilimingdan ko'ra bilishing mumkin bo'lgan narsa muhimroq. Bu o'zgarayotgan bozorda. Xo'p, mana shu ikkita narsa muhim bo'lgani uchun mana shu mavzuni ko'tarishga qaror qildik. Qizim hammaga? Sizga nimaga kerak degan narsa, endi sizga nimaga bu mavzu kerak desa, ham hozir tushuntirdim, hammamizni korxonamiz bor. Ma'lum bir qismini uni huquq markaziga aylantirish haqida o'ylab ko'rishimiz mumkin. Chunki kadr muammosi yopa olmay kelyapmiz, yopishga shu usulni qo'llashimiz shart. Majburmiz, shart emas. Farzandlarimiz bor hammamizni. Ularni u farzandlarimizni tezroq o'rganishini xohlaymiz. Chunki bizda bo'lgan voqea bizani yoshligimizda va bizani hozir 20 yosh balog'at yetgan bo'lsak, konkurentsiya lokal bo'yotdi. Lekin hozir mana bu kechda konkurentsiya lokal bo'lmaydi. Ya'ni ikkinchi, birinchi dunyo davlatlari o'sha foydani ortidan quvib yoki optimallashtirish, xarajatlarni kamaytirish uchun 3-chi dunyo davlatlariga kirishga majbur bo'ladi. Ya'ni ularning ekonomikasini o'stirishga majbur bo'ladi. Ya'ni xuddi Hindistonni o'stirishyapti hozir mana Amerika ekonomikasi, Xitoy ekonomikasi, Xitoygina vaqtida o'stirishdi. Hozir Bangladeshga mana yetkishyapti. Ya'ni competition deydi, konkurentsiya globallashadi. Mana konkurentim yoki mana farzandimni konkurenti Xitoyda ham bo'ladi, Singapurda ham bo'ladi, hamma yoqda bo'ladi. Buni hamma aytyapti hozir gapni. Bizning avlodlarimiz shunaqa bo'ladi. Buning uchun ular tez o'rganadigan insonlar bo'lishi kerak. O'zimizni maktabda ham shuni qo'llamoqchimiz. O'shaning uchun ham bu mavzuni chuqur o'rgandim. O'zimizni, demak, farzandlarimizga kerak, ishxonalarimizga kerak, o'zimizga ham kerak. Chunki hozir mashta yig'ilganimizni birlashtiradigan omillardan eng kattalardan bittasi bu ilm, ya'ni o'rganishimiz. Shu o'rganish tezligimiz qancha katta bo'lsa, shuncha ko'proq narsa o'rgana olamiz. Demak, o'rganish turlari. Shuni turib o'rgan, o'rganish o'zi. Biz ishlatayotganimiz ikkitasi. Birinchisi bu memory based learning, ya'ni xotiraga asoslangan o'rganish. Buni ko'proq maktab, universitet, klassik ta'limda ishlatiladi. Bu nima desa, birinchi o'rganasiz, ilmni olasiz, maktabdami, o'quv markazidami, kitobdanmi olasiz, keyin uni qo'llaysiz. Ya'ni xotirangizdan olib turib, "Ha, men bunaqa bo'lardi" deb turib qo'llab ko'rasiz. Bu bilim klassik hisoblanadi. Nechadir yildan beri shu ishni qilib kelyapmiz. Buni hamma nima deydi? Qo'llaydi. Yoshligimizda ham mana qo'llab kelganmiz. Ikkinchi turdagi ilm o'rganish usuli bu trial and error. Xato
qilib ko'rish va xato qilish. Qilib ko'rish va xato qilish orqali xatodan o'rganish usuli hisoblanadi. Bunda odam boshlayotgan paytda to'liq informatsiyaga ega bo'lmaydi, ya'ni xotirasida bo'lmaydi. Qilayotgan paytda xato qiladi, xatosini analiz qiladi va keyin boshqatdan to'g'ri yo'lda qilib ko'radi. Bu tezroq usul ekan, ya'ni 5 barobargacha tezroq odam o'rganar ekan. Ana bizda maqola ham bo'lardi-ku. 1000 ta gapirgandan ko'ra, 1000 marta eshitgandan ko'ra 1 marta qilib ko'rgan yaxshi degan maqol bo'lardi. Shu maqola menimcha shunga asoslanib olingan. Uchinchisi DNK based learning, ya'ni genga asoslangan o'rganish. Bu asosan bizni instinktlarimizni. Bizga hech kim o'rgatmaydi-ku. Masalan, qorin ochganda nima qilish kerakligini yoki aynan odam charchaganda nima qilish kerakligini buni bizga nasl-nasliga o'tib keladi. Ya'ni avlodlar davomida yig'ilgan, bizdan oldingi o'rganilgan narsa bizdan keyingi avlodga ham o'tar ekan. Xo'p, uchinchisini biz kontrol qila olmaymiz, chunki ota-onamizdan DNK orqali ular o'rgangan, ular odat qilib olgan narsalar o'tib keladi. Birinchi va ikkinchisini biz kontrol qila olamiz. Endi qarang. Hozir birinchi turdagi o'rganish juda ham keng tarqalgan. Birinchi yodlaydi, o'qiydi, keyin qilishni boshlaydi. Lekin aynan hozir kompaniyalar va o'zi bizga ham O'zbekistonda ham qilishimiz kerak bo'lgan narsa bu ikkinchi turdagi trial and error deyi o'rganish. Ya'ni kichkina informatsiyasi bo'ladi, qilishni boshlayveradi, qilayotgan jarayonda o'rganadi, keyin qilib ketaveradi. Ya'ni praktika bilan birga olib boradi. Kecha bir mana universitetda ham gaplashib qoldik. Turkiyadagi universitet shunaqa qilar ekanki, birinchi kursdan olar ekan, sanoat universiteti va birinchi kursni o'zidan ulanishga qo'yib yuborar ekan, o'qib turar ekan, sanoatga chiqib ketar ekan. Menimcha siz o'quv markazida shunaqa, bolalar o'qiydi, lekin o'qib abetdan keyin amaliyot qiladi. Mana Google o'zi ham kurslari chiqyapti. Sen ishlash boshlaysan deyapti 2-chi kundan. Yana bu yerdan teoriya olib borasan. O'zi umuman buni Flip ham chiqdi. Bitta o'quv onlayn o'quv kursini ko'rdim. Senga vazifa beriladi deyapti. Sen ishlarsan bilmaysan. Senga vazifa beradi. Vazifani bajarishing uchun kerak bo'lgan narsani sen qidirib topib qilasan deyapti. Bu yerda kerak bo'ladigan narsa faqatgina tezlik, o'rganish tezligi. Ya'ni biror narsani bilish muhim bo'lmay qoldi. Siz qila olsangiz, shu qila olishingiz uchun kerak bo'ladigan yani bilim ololsangiz bo'ldi. Mana vazifa bor, proyekt bor. Demak, proyektni boshlayotganda unga to'liq bilim bilan kirishingiz shart bo'lmay qoldi. Bu hattoki ba'zan xalaqdan beradi. Bunga misol qilib, biznes tomonlama bilimi juda ko'p odamlarni bilamiz. Mana professorlar bor, biznesdan PhD yoqlaganlar bor. Mana siz ham taniysiz, ya'ni qancha odamlar borki, ya'ni biznes trenerlar bor. Umumiy biznesda bilimi sizniki manikidan juda ko'p insonlar bor. Lekin savol tug'iladi. Juda ham oddiy savol tug'iladi. Bu shuncha bilim, shuncha informatsiya nega o'zligi qilib ko'rishmaydi? Qilishsa zo'r bo'ladi-ku bo'ladi. Ya'ni hamma narsani bilishadi. Hamma qiyinchiliklarni ko'rishadi, hamma risklarni bilishadi. Misol uchun o'sha Larry Page bilan Sergey Brin ustozi ham bo'lganda Stanfordda, ya'ni o'zim bilan professor bo'lgan. Nega ular o'zi qilmagan shu narsani? Shuncha bilim turib. Mana shu birinchi usul ularni to'sar ekan shundan. Ya'ni oldindan hamma risklarni bilgani uchun, oldindan hamma qiyinchilikni bilgani uchun kirmas ekan. Yuramanmi, mana qilish kerak, boshqarish kerak, boshda biruniyda mana qanday muammo bo'ladi, xodim yig'ilganda mana qanday muammo bo'ladi. O'shaning uchun ham odatda 50%dan 70% informatsiya qo'lida bo'lib turib, ba'zan yo'q informatsiya bo'lib turib, bu endi xato. Yetarli informatsiya bo'lmay turib boshlagan odamlarda muvaffaqiyat bo'lib ketar ekan. Ya'ni siz bu narsani to'liq bilmaysiz, lekin risk qilib boshladingiz, ya'ni shu 30-40% ga risk qildingiz. Lekin 70%ini bilimini bilasiz, qolganini jarayonda o'rganasiz. Ana o'shaning uchun ham professorlar umuman biznes tomonidan juda ko'p narsa biladiganlar. Endi men o'qigan asosida qanchalik to'g'ri, menimcha to'g'ri bo'lsa kerak Ulug'bek. Ya'ni boshlashga qiynalar ekan o'zi shaxsan biznesni boshlashga. Jarayonda o'rganganlar dalsha davom etib ketaverar ekan. Bizda ham shunaqa bo'ldi. Xususiy maktab bunchalik qiyinligini bilganda balki boshlamasdik. Chunki bir nechta biznesda, ya'ni transport biznesini yo'lga qo'yishingiz kerak, taom biznesini yo'lga qo'yishingiz kerak. Har birta, misol uchun ikkita odam atrayli bo'lib qolsa ham sizning maktabingiz yomon ko'raveradi-da. Qolgan hamma narsani zo'r qilib qo'ygan bo'lsangiz ham. Ta'limni qo'yishingiz kerak. Ichida uni o'quv markazi bor yana. Xodimlarni boshqaruvi. Agar boshidan hammasini hozirgi bilgan bilimli bo'lganda o'quv markazini kengaytirish haqida o'ylagan bo'lardik-da. Ya'ni chista ana hozirgi lekin o'sha paytda ha deganmiz-da. Ya'ni hammani qilsa bo'lar ekan, mana qanaqa narsa bo'lsa bo'lar ekan debdi. Ya'ni tajribadan haqiqatda birga, ya'ni qilib turib o'rganilganimizdan hisobida shu narsa bo'ldi. Ya'ni maktab yuriniya paytida o'zimiz o'rganishga majbur bo'ldik ko'p narsani. Endi tabiatda ham misol keltirilgan, shu o'qigan joyimizga tabiatda misol keltirilgan, ya'ni tabiat atrofimizdagi hayvonlar ham hattoki o'sha trial and error bilan o'rganadi. Oddiy bitta viruslarni olaylik.
virüsle mana hozir o'sha dünyanın, yer şehrinin en akıllı onları var, olimlar var. Mesela mikrobiyologlar var, virüsologlar var. Uşalarını lol qoldiribdi, yani uşalarını taslim qilibdi. Virüs o'zi miyasi ham yo'q-da aslı. Yani biologiyani o'qiganlar biladi. Unda ikkita sep shunda RNK bo'ladi yoki DNK bo'ladi. Bo'ldi. U nima qilib, qanaqa qilib u shunda hammani taslim qilibdi? Qanaqa qilib siz bugun chiqargan vaksiningiz ertaga unga tushmayapti desiz, u shunchaki boradi, o'zini sepini, RNK'sini, oqsilini chiqaradi-da, shunda xo'jayiniga tashab ko'radi. Oldi, ichkari kirib ketadi. Olmasa ketdi, u o'lib ketadi. Boshqasi keladi, boshqacha konfiguratsiyada uni qilib ko'radi. Tushsa, tushdi, tushmasa keyingisini qilib ko'radi. Ya'ni popitkalar. Harakatlar qiladi. Juda ko'p harakatlarning orasida o'xshagani bittasi o'xshab qoladi. O'sha tarqiydi keyin. Hamma yoqqa. Mana shuni hisobiga oddiy miyasi yo'q, hujayralar ham, hujayra emas hatto ko'l hujayralardan ham kichkina organizmlar, viruslar, ya'ni xuddi shu usulda o'rganadi. Qilib ko'radi, o'xshamadi, keyingisi. Qilib ko'radi, o'xshamadi, keyingisi. Xuddi shunaqa. Aslida ularga qarshi ishlab chiqarilgan vaksina ham xuddi shu usulda, ya'ni qilib ko'radi, o'xshamadi, keyingisini almashtirib qilishadi. Demak, o'rganishda bilmaslik bizani to'smasligi kerak. Bundan olinadigan xulosa, bilmasligimizni biror narsani to'liq qilib ko'rishdan, boshlashdan to'smaslik kerak. Biz buni shogirdlarimizga ham aytishimiz kerak, jamoaga ham aytishimiz kerak. Biror ishni boshlashdan oldin 70% informatsiya yetarli ekan. Ya'ni chunki 100% bila olmaysiz baribir, aspektlari juda ham ko'p. Qilish jarayonida nabarot tezroq o'rganasiz. Lekin kerak bo'ladigan joyi ham bor. Ya'ni birinchi usul ishlatadiganimiz memory based, ya'ni xotiraga asoslangan o'rganish ham pluslari bor. Ba'zi fundamental bilimlar bor. Matematikani bilishimiz kerak, misol uchun mantiq, ya'ni shu joylarga babi to'liq yodlashimiz kerak, chunki bu yillar davomida o'zgarmaydigan bilimlar hisoblanadi. Uchinchisi, turli davlatlarning ta'limini o'rganib, o'zimizanikini, keyin ta'lim tarixini o'rganib, ta'lim muammolari degan bob bu, uchinchisi. Xo'p, bize ko'pincha o'sha davlat ta'limidan, maktablardan nolaymiz. Bitta biz emas lekin aslida hamma nolaydi. Ya'ni Amerikada ham nolishadi. Bu chiqib TED Talkdan ham aytishadi, orqada qolib ketgan. Rossiyada ham chiqishadi. Ya'ni butun dunyoda government funded deydi. Ya'ni public education inferior, ya'ni pastki hisoblanadi. Ya'ni noilojidan odamni beradigan narsa deb bo'lib tuyuladi. Ba'zi istisno davlatlar hisobga olmasak, bir 5-6 ta davlat bor, Finlandiya bor, Singapur bor, Koreya bor, ulardan tashqari. Umuman bu muammolarni negizini o'rganadigan bo'lsak, birinchi ta'lim turi bu government fund, ya'ni davlat maktablari. Davlat maktablari muammosi nimadaligini o'ylab ko'rganmisizlar hech? O'qigansizlar mana. Hammamiz davlat maktabida o'qiganmiz, aytaman. Nima deb ularni muammosi? Tizimdami? Tizim. O'zi mana hozir mana bilasizlarmi, biz o'qigan narsani hozir ham o'qitilyapti. Umumiy maktablashtirish qiyin, ya'ni bitta narsani yangilaydi, ideologiyani olib kirib olish uchun yillar vaqt kerak. Hamma davlatda shunaqa. Ya'ni mana eslanglar deyman, 5-sinfda nima o'tgansizlar? Hozir shu narsa o'tilyapti, tasavvur qiling. Moslashuvchanlik. Hozir ham shu narsa o'tilyapti. Ya'ni to'g'ri, men tushunaman, tarixda bitta narsa o'tilsa, matematikada bitta narsa o'tilsa, lekin deyarli hamma fanda o'sha narsa o'tilyapti hozir. Mana siz 5-sinfda fizda nima o'qigan bo'lsangiz, ha, bir xil. Buni sababi bor. Buni sababi chunki davlat ta'limi, mana O'zbekistonda tasdiqlangan davlat ta'limi bitta tasdiqlangandan keyin 7 million odam unda o'qiydi. Mana misol bitta sinfda 1 million odam bo'lsa, bitta narsa 1 sinfga tasdiqlansa, deylik bitta ertaga qo'shilsa, o'sha ertakni 1 million ta odam o'qiydi. Qanchalik katta ta'sirga ega? Bu nimaga olib keladi, bilasizmi? Qaror qabul qilayotgan odam bilasizmi qanaqa o'ylaydi? Ya'ni innovatsiya qilmoqchi bo'lsa, ya'ni men yengillik kirgizaman, mana istoriyani kirgizaman, mana masalani kirgizaman, mana qiyinroq narsani olib kiraman, mantiqiy narsa qo'shaman desa, 1 million odamni ey to'xta deydi. O'zini o'zi bu to'xta tekshiray deydi. Isledinya qilib ko'ray, bir 20 ta odamga ko'rsatib ko'ray, bitta maktabda qilib ko'ray deydi. Ya'ni tasdiqlanguncha vaqt ketadi. Kitobdagi bilimlarni eskirishiga sabab ham shu. Eng yangi bilimlar Google da qidirganingizda chiqadi, eng oxirgisi. Nimaga desiz, uni avtorning xayoliga kelgan ideya bilan siz uni o'qiganingizda orasida kerak bo'lsa 3 kun vaqt o'tgan bo'lishi mumkin.
bitta odam o'lgani haqidagi informatsiya misol uchun 1 soatda eshitasiz. Lekin o'sha narsani men kitobdan o'qib olaman desiz, bilasiz mana nashriyot qilyotimiz sabzavotlar qancha vaqt ketadi nashriyotda kitobingiz tasdiqlanib o'tib chiqquncha. Kamida 1 yildan keyin bilasiz o'sha narsani. Ya'ni bu tasdiqlanish protsessi bor har bitta davlatda va o'shaning uchun ham ular kechagi bilimlarni o'rgatadi, maktab. Majbur kechagi bilimlarni o'rgatishga. Chunki mana Shezod Shermatov keldilar, yaxshi bo'ldi ta'limga. O'shandan keyin informatika yangilandi va nihoyat 18 yil deganda informatika kitobi yangilandi. Yo'q. Xalq ta'limida yangilandi. Maktabda informatika kitobi yangilandi. Va nihoyat bolalar endi basic Pascal o'tmayapti hozir, faqatgina zerikib yoki ya'ni bazaviy narsalarni mishka, sichqon ya'ni bosasiz, o'rtadagini biz o'qiganmiz-da, o'rtadagini burasiz, pastga tepaga tushadi. Bolalar kuladi-da uni o'qib. To'g'risi, o'tgan yili yangilandi kitob, o'sha xalq ta'limi almashgandan keyin, ya'ni hammasini fikri yangilandi. Lekin eng qizig'i o'ttiga chiqqan bilim va bilimlar уже eskirgan. Yangisida, yangida chiqqan. Ha. Mana yangi chiqdi 2020-yilda. Mana prosta ijtimoiy tarmoqlar deganini ochasiz, ijtimoiy tarmoqlarni ochasiz, shunchaki ko'rasiz eskirgan. Nimaga desiz, oddiy narsa, o'sha Facebookga katta urg'u berilgan, Facebookda reklama qilish, profil ochish, yurg'izish, oddiy narsalar misol uchun qanaqa qilib biznes page ochsa bo'ladi, qanaqa qilib nechta druzya qilsa bo'ladi, qanaqa qilib biznes yurg'izsa bo'ladi. Kerakli narsa to'ppa-to'g'ri. Telegram bor, Telegramda qanaqa nima qilish, WhatsApp bor, na bir TikTok bor, na Instagram bor. Ya'ni maktab programmasida yo'q. Kitobda-da, ya'ni dasturlashtirilari bor, to'g'ri, chunki ular o'zgarmaydi. Bu nimani ko'rsatadi? Orqada qolyapti. Chunki bular tasdiqlangan payt, u kabinga kirgan payt, tasdiqlanish uchun kirgan payt 2019-yil bo'lgandir, 2018-yil bo'lgandir. Bolalar hali ham o'sha kitobni o'qiyapti mana, yana 4 yil o'qishadi. Kitob 5 yil davomida 5 yildan tez yangilanmaydi, chunki kitobni bilsangiz o'sha narxi bor. Har yilda, har 1 yilda chop qilolmaydi. 5 yilda savol qiling, informatika qanchalik eskiradi. Lekin hozir hattoki aniq fanni biz o'zgarmaydi degan fanni ham, masalan, uchun fizika ham tushuntirish metodikalari o'zgaryapti. Misollar o'zgaryapti. Ko'proq vizualni tushuntirish harakat qilinyapti bolalarga hozir. Ko'proq rangli rasmlar bilan yosharyapti. Mana biz maktabimizda ximiyani 6-sinfdan boshladik, fizikani 5-sinfdan boshladik. Ya'ni bitta-bitta pasaytirdik. Chunki nimaga 3-sinfdan boshlayapti-da ularning konkurentlari, butun dunyodagi konkurentlari. Eng qizig'i mana hozir ta'lim, davlat ta'limining orqadaligini hisob, daje hattoki Rossiyada ham xuddi shu. Rossiyada ham qonun chiqdi, veb dizayn majburiy 10-11-sinflarga o'rgatilsin degan. Bu xo'p, zo'r, lekin siz orqadasiz. Ya'ni u bitiruvchilar veb dizayn bozorga chiqquncha veb dizayn uchun kerak emas skill bo'lib boradi-da. Xuddi shunaqa bizda ham. Ya'ni programma orqada. Chunki tasdiqlanish kerak. Bularni ham ayb emas. Endi ikkinchisi talant maktablari bor, ya'ni eng zo'rlarni saralab oladigan maktablar bor. Ximiyaga asoslangan, matematikaga asoslangan, fizikaga asoslangan. Bu maktablar yaxshi tarafi ham bor, lekin yomon tarafi ham bor. Yomon tarafini men bitta o'sha statiyada o'qidim. Yaxshi tarafi bu yerda talantlar yig'iladi. Hamma eng zo'rlar yig'ilib, o'sha bitta tema asosida bitta maktabda o'qishadi. Lekin nimaga biz o'sha 20 ta bola bo'lsa, 20 tasini hammasidan eng zo'r bolalar chiqqanini ko'rmaymiz. O'sha davlat maktabida 3 ta 4 ta odam ajralib tursa, ulardan ham xuddi shunaqa konsentratsiyani kuzatamiz degan savol bo'ladi. O'sha yerda ko'rsatilganki, bola chunki o'rganar ekan, eng zo'r qachonki o'rgatayotganda. Aloqachi bo'lganmisizlar, kim maktabida sinfida aloqachi bo'lgan? Aloqachi bo'lsangiz bilasiz, albatta sizni yoningizga kimdir o'tkazishadi yoki siz o'zingiz o'rtog'ingiz keladi, siz tushuntirib berishingiz kerak bo'ladi. Tushuntirib berganingizda shunaqa bo'lar ekanki, siz bir narsani bilmasangiz, o'zingiz tushunmasangiz tushuntirib bera olmas ekansiz. Natijada kuchsiz bolalar bor sinfda, kuchli bolalar yana ham kuchlilashar ekan. Ya'ni qo'pol qilib aytadigan bo'lsak, 3 bolalarning borligi 5 chilaga turtki bo'lar ekan. Yana ham oldinga ketishiga. Agar ular unga tushuntirish bilan ishlasa. Bu narsani o'sha maktablarda, ya'ni kuchli sinflarni alohida qilmasligiga kesh qilib ko'rsatishgan. Ya'ni kuchsiz bolalarni kuchli bola bilan birlashtirib turib, kuchli bola bunga o'rgatsin alohida. Eng qizig'i biz buni qilib ko'rdik. 10-11 sinflarimizda qilib ko'rdik. 4 ta bolamizda aynan matematika, ingliz fani, til fanlarida
kuchli bolalarimizdan haqiqatda ko'zga ko'ringan bolalarni olib turib birlashtirdik-da, davay san bunga tushuntirasan, o'rgatasan. Senga ham yaxshi bo'ladi deb bunga keltirib berganimizda rezultatlari haqiqatda zo'r bo'ldi. Bolalar o'tib ketdi. Ya'ni o'zi qiziqib ketdi. Hozir mana hattoki bizga dars ham beryapti. U keyin borib turib hamma fandan oldinga o'tib ketgandan keyin endi u dar u vazifa qilmayapti u bolalar. Boyiga o'zini 2-chi yoki 3-chi yaxshi o'qimagan o'rtog'iga tushuntirish jarayonida o'rganib ketyapti. Kurslarga borib o'qiyman dedi. Borib IT kurslarga o'qitdik misol. SMMga o'qitdik uni. O'zimizda ishlashni boshladi. 10-chi 11-chi sinf bo'ldi. Shunchaki eksperiment qilib ko'rdik. Haqiqatda siz bir narsani tushuntirishni boshlaganingizda, mana mashhurki speaker bo'lib chiqib kelmoqchi bo'lsangiz, misol mana 3 soat, 3 yarim soat tayinlandim, majbur bo'lasiz temani o'rganishga, chuqurroq kirishga, o'rgatmoqchimisiz, siz ham ana qilasiz. Ya'ni tayinlanas kerak bo'lsa o'shandan ko'proq foyda olasiz. Richard Feynmanning texnikasi ekan, keyin men buni bilsam, fizik, mashhur fizik olim, ya'ni biror narsani, biror bir mavzuni 5 yoshli bolaga tushuntirib bera olmasam, men uni bilmayman derkan. Biror narsani sanda bilishini darajasi uni tushuntirib berish daraja endi. Bir dona shu muammosi bor, ya'ni bolani cheklab qo'yarkan mavzuni tushunish darajasini bu iqtidorli bolalar uchun bo'lgan maktablar. Prezident maktablarida ham demak shu muammoni kuzatamiz kelajakda. Ularda kuchsiz bola bo'lmagani uchun bola temani oladi, faqat passiv bo'ladi, eshituvchi bo'ladi, oladi. Lekin uni yonida kuchsizroq odam uni tushuntirib berish uchun bo'lmagani uchun uni ichiga kirmaydi, chuqurroq bo'lmaydi. 3-chi turdagi muammo bu endi bizani sohaga tegishli muammo. Bu ko'proq o'quv markazlari yoki xususiy o'quv tarmoqlari deymiz. Bular ham muammolardan xoli emas. Birinchisi davlat muammolari, davlatdagi eskirgan bilim berish bo'lsa, ikkinchi turdagi talant maktablarida, ya'ni iqtidorli bolalarni xususiy maktablar ko'pincha shunaqa bo'ladi, iqtidorli bolalarni yig'adi. Bularda muammo o'sha o'rgatish imkoniyatini bo'lmasligi bo'lsa, mana shu ikkita narsa bo'lmaydi o'quv markazlarida, xususiy ta'lim tarmoqlarida bo'lmaydi. Ya'ni u eskirgan bilimni bermaydi, bera olmaydi, maksimum yangi bilimni bera olmaydi. Va u mana mana shu competition, ya'ni sen bunga o'rgatasan, sen bunga poddershka qilasan, bu senga shogird bo'ladi. Bu narsa zo'r ishlaydi, biz ham ishlatamiz. Ya'ni studentlar bir-biriga juda ham zo'r yordam beradi. Bu muammo ularda uchramaydi. Lekin ularda boshqa turdagi muammo uchraydi. Ya'ni biz ham shunga uchraymiz. Bu ikkita. Birinchisi bu rezultatni o'quvchiga katta miqdorda bog'liqligi. Chunki sizda richak bo'lmaydiki, maktabga o'xshab uni ushab turish. Chiqaqqa keta olmaysan, chiqaqqa bormaysan, sen majbursan shu yerda o'qishga. Ko'proq uje o'tdi ixtiyoriy degan, majburiy ixtiyoriy degan richagi bo'ladi, ya'ni joyi bo'ladi. U xohlasa keladi, xohlamasa kelmaydi. Ya'ni uni ixtiyori bo'ladi, buni o'qishni davom ettirish va davom ettirmaslik. Va ikkinchi bu yerdagi muammo o'sha rezultatni uni o'ziga ko'proq bog'lovligi. Chunki unda majburiyat bo'lmagandan keyin, siz uni majburlab olmaganingizdan keyin, xohishi borligini natijaga erishadi. Xohishi yo'li bilan hech narsa qilib bo'lmaydi. Ya'ni xohish o'sha odam ichidagi xohish 70-80% natijani qilib beradi. Va aynan shunaqalarni o'qitishga majbur bo'lasiz. Gruppada faqatgina shunaqalar bo'lsa, mana 10 ta odam, 10 tasi shunaqa bo'lsagina 10 tadan 10 ta chiqara olasiz. 20 ta odammi, masalan, ko'chadan randomli misol ko'chadan 20 ta odamni terib olib, o'quv markazidan chiqarsangiz, 3 tasigina siz xohlagan natijaga olib boradi. Ya'ni terib olishingiz kerak bo'ladi-da. Ya'ni terib olinadi. Endi shunaqangi holat borki, shu mana mana shu terib olinadigan bolalar katta ehtimol bilan o'quv markazsiz ham erishardi yutuqqa. Ya'ni katta ehtimol bilan, juda katta ehtimol bilan shunday ham erishardi. O'quv markaz bularga faqatgina o'sha o'quv maskani deylu, farqi markazi maskanmi, xususiy bo'lish kerak, ya'ni bola ixtiyori bilan kelish kerak. Bularga faqatgina tezroq sharoit yaratib beradi, mentorlar qilib beradi, ya'ni chizib beradi, ana yuradigan yo'lini chizib beradi. Bu xuddi o'sha Harvard o'zini bitiruvchilari bilan yoki Stanford o'zini bitiruvchilari bilan maqtanishga o'xshaydi, lekin o'qigan tadqiqotimda o'sha Stanfordga kira olmagan bolalar, ya'ni qanaqa kirgan, top boshqa institutni tanlagan. Ya'ni Texas institutini tanlagan yoki New Jersey da o'zini yashaydigan joyini kirgan, bal yetgan kirishga, lekin boshqa universitetga tanlagan. 5 yildan keyingi holatida ular umuman farq qilmagan bir-biridan. Ya'ni nimaga? Bolani kirayotganda o'zi zo'r edi. Bola kirayotganda o'zi potensiali bor edi. O'qishga topshirayotganda u MIT-ga kirmadi, u Stanford-ga kirmadi, u deylik o'sha Harvard-ga kirmadi, lekin kiradigan bali bo'lgani uchun boshqa Pachora universitetida o'qidi deylik, misol uchun. Lekin baribir xuddi shu income bo'lgan. Ya'ni buni faqatgina moliyaviy tomondan solishtirgan, bu ham yiliga 180 ming topyapti, bu ham yiliga 180 ming topyapti. Ya'ni bir-biriga urvinni solishtirganda bir xil bo'lgan. Ya'ni bitta shu muammo bor, ya'ni shunaqangiki, siz
o'zi shunda ham o'rgana oladigan, o'zi shunda ham matematikasi bor odamdan olib kelib turib o'qitishingiz kerak. Shunaqalarni topish kerak. Shunaqalarni topishingiz kerak. Ya'ni bu xususiy ta'limda shunaqa. Maktabda bo'lsa, unaqalarni bitta joyga yig'a olasiz, lekin bu maktab bo'lgani uchun, yoshroq bo'lgani uchun bunaqalarni olib kelish ularni kreativnostini va mavzuni chuqurroq tushunishini to'sadi. Chunki o'zidan pastroq odam bo'lmasa, u odam tushuntirib bera olmaydi. Men ikkala mavzuda men sizga teng bo'lsam, masalan, shogird olish mavzusida siz bizga teng bo'lsak, siz meni eshitgingiz kelmaydi. Endi yosh bola bo'lsangiz, bizga tengmiz-ku, nima qilaman eshitib deysiz-da? A bu aqlli, bu biladi desiz, eshitadi va naboro tushuntirayotgan odamga ham yaxshi bo'ladi. Davlat maktablarida u ham bu ham bor desiz, lekin temangiz kirgan, mavzuingizga. Bu dilemma, bu muammo. Ya'ni bu tanlab olib eng zo'rlarini o'qitsak nimasi yomon deyishimiz mumkin. Qilsak bo'ladi-ku deyishimiz mumkin, lekin bunaqa odamlarning soni chegaralangan. Ya'ni o'zi o'qishni xohlaydigan, o'zining motivatsiyasi bor, bu aholining juda kichkina qismini tashkil qiladi. Va mana shu odamlardangina har qanaqa zavodiyaning o'zi natija chiqarishi mumkin. Eng qizig'i bunaqa odamlar ertami kechmi tushunib yetadi, shunda ham o'z natijasiga yetib olishini. Shunisi bor. Xo'p. Muammolarni tushuntirdimmi? Botmadim ish qilib. Foundation lekin ashnaqa qilmoqchi edi. Yo'q, hozir siz aytyapsiz, tanda ikkita muammo. Shuni hal qildingiz aka. Hal qildingiz, qaysi muammoni hal qildingiz? Hozir aytyapsizmi, masalan, undan oldin aytib keldi, ya'ni ta'limdagi o'sha masala dediz oldingi yillardagi muammo o'qisa o'qimasdi, lekin kuzatuv ta'limga hamma kelaveradi. Uni hamma o'qitolish o'qimaslik o'zining ixtiyorida. Deyapsiz-ku? Bu narsani biz haydash orqali hal qildik. Har oyda o'qilamiz, o'qimayapsam uzr. Okumayız ha müzur. Ha çünkü bana uşa kaymağın havası değil. Her zaman kaymağın sallı olur. Ha kaymağın havası. Her oy. Şuna kay. Yani biz ondan hem taşkarda ne makalı yok. Ondan ne mi böyle? Ne mi uçun ilk konu öyle bir gelmiş çünkü sen bizi. Bırak çayı 20-22 kitap alalım bir ortaca. Hı. Kingi ayda 40 fay sökülüp gidiyordu. Hı. Bu hala niye bu joy boş? İnin absolutu 8 fay boş. Şuna kay. Ne makalı şunun için? Birinci intikam kılıçta uttu kendi. Kırıştan oldun. 1600 tane mumu ruh atıdı. İntikam kıramaz diyen de 500-600 tane böyle tökülüp gitti. Var mıyım ben? Var mıydı? O zaman şimdi min tane intikam kılışımız geldi. Min tane intikam kılamaz, 200 tane olamaz. Şimdi, ve en yakışlar sarılandı ve yine çok da sarılandı vururlar. He, okuş cereyanı diyem. Okuş cereyanı. Ya bu kakras üçüncü mumu muayım de. Üçüncü etken mumu muayım de. Yani, ben etken mumu muayım şundaki borib-borib o'qitish shuni atrofida bo'ladiki, o'zi o'qishni xohlagan, o'zi o'qa oladigan odamlarga material berish bilan cheklanib qoladi-da. Hop, endi biz masalan nima Botir aka uchun nima qildi endi hali? O'qi markaz. Ular shunaqa tizim qilgan. 42mi? 42. Shunaqa tizim, ya'ni borasiz, yo'lga boriladi, kompyuterda programma turib tayyor. Nima o'qishingizni o'rganasiz. Qo'shimchasiga nima tushunmay qolsangiz, mentor assistentlar ham bor, lekin o'quv markazi stilida bo'lmaydi darsda, ya'ni kompyuter beriladi sizga 8 soat 40 kunda foydalanish mumkin. Nimadir tushunmay qolsangiz, keladi, mentor sizga o'rgatib ketadi. Chu anaqana, Yekoli 40 kuni stilida. Metod shunaqa. Bu mana buni yechimi endi haqiqatda yo'q. Buni misol uchun davlatlarga ba'zi davlatlar yechdi, Finlandiya, Singapur yechdi bu misol muammolarni. Endi davlat miqyosida yecha olmaymiz biz. Xususiy ta'limda biz endi qilmoqchi bo'lgan narsamiz ikkinchi muammoni, ya'ni biz faqat talantlarni yig'moqchi edik boshida, hatto shunaqa talant sinflar ham qildik. Lekin endi oraga baba 2ta 3ta yoki teng yarmini talantmaslarni ham qo'shishi yoki boshqa o'ylayapmiz, hali yechimga kelmadik, maslahatlashamiz. Katta sinflar kichkina sinflarga o'rgatish tizimini qilmoqchimiz. Chunki talant bo'lgandan keyin u informatsiyani tez oladi, tushundim deb o'ylaydi, lekin uni tushuntirib bermaguncha u bilmagan hisoblanadi. Shu yerda bir taklif bor-da, men bu albatta fikr raqobatni bolalarga ko'rsatib borsak, ya'ni raqobat ham O'zbekiston bilan emas, ya'ni bir maktab bilan emas, dunyodagi qaysi bir maktab bilan o'zaro raqobat qilinsa-chi? Zo'r bo'ladi bu ham. Masalan deyman, ya'ni sen raqobatdoshing ko'chadagi bola emas, umuman falonchi. Falonchi har doim quloqiga shu misli quydirib borsa-chi? Bo'ladi. Bu ani как global ketyapti sani anaqang, ya'ni bu global oshxona, global qishloq bo'ldi debdi. Shunaqa masala chiqsa bo'ladi. Men aytmoqchiman, buning uchun bolalar til bilish kerak. Endi fikr endi bu. Xususiy maktab sohasi kirib ko'rmayapman-ku. Masalan, yaxshi o'qimayotgan bolalarni biz qoldirmasligining sababi ham bor-da, bitta. Yaxshi o'qimayotgan bola eski narsa bo'yicha savol beradi-da. Yoki tushunmay qoladi va yaxshi o'qiyotgan bolalarni oldin to'satadi.
Şunun için o yıkıcı bir coğrafi geldi. Yani kavramda bir tane şu. Hazır, mesela yakış okumayan boğulanı, orta çabır boğulanı yakış okuyuyorlar kuşkusuz. Ve tabii rapsi düşünmüyor kalırdı ve koşunca sağa zor. Çünkü ekellerde bunları ağırlandırdı da. Değil mi bu değil de mesela. Doğru yaş bana bu yıl tetmesi iyi mümkün. Lekin tabii cereyanda olup kalırsa o düşünmek. İyi kendi söz ederdi. Bunlar ilk öpür ararsan şunu düşün mümkün dediydi. Yani bu şunakın arası payda okumaydı mı? Böyle de. O'shanda u o'qituvchidan so'rash kerak bo'lmaydi-da, men aytayotganim. U boladan so'rash kerak. Men o'sha o'qigan maqolamda shunaqa bola tushuntirish kerak unga. O'zini tengdoshi. Mana misol uchun men mavzu gapiraman, bu dars deylik. Men mavzu gapiraman, kimdir tushunmadi. Deylik, Burxon siz tushunmadingiz. Siz mendan so'ramaysiz-da. Yozib borasiz, darsdan keyin Ulug'bekdan so'raysiz. Bu nima bo'ladi desa, Ulug'bek nobodo tushunganman deb o'ylab turib, tushunmagan bo'lishi mumkin. O'zi ham paydo bo'ladi savol. Yoki yana tushungan u sizga tushuntirish javomida o'zi chuqurroq bor kiradi mavzuga. Maktablarimizda bor tizim, yaxshi o'qimaydigan, yomon o'qiganlar birga o'zini qo'yiladi-da. Rivojlantirsin deylar, lekin u o'zini oqlamagan-ku. Dars ichida so'ralmaydi. Germaniyada bizda yo'q, ha, to'g'ri. Ana bizaga yaxshi o'qiyotganlar bitta imtihondan keyin yaxshi o'qiyotganlarga qog'oz berilardi, ator formatdagi shablon. O'sha kim o'qitayotganini ismi yozilardi-da, keyin kimlarga qo'shimcha dars o'tishi berilardi. Bunda o'sha 3-4 yomonroq bahoga o'qotgan bolalar bo'lardi. Ular bilan darsdan tashqari dars o'tiladi. O'tilgan mavzularni tushuntirib beriladi. Soat nechidan nechigachaligi yoziladi-da, keyin haligi bolalar qo'l qo'yib beradi. O'qitgan odam semestr oxirida yoki yil oxirida qanaqadir sertifikat bilan, yana qo'shimcha naqalar bilan taqdim. Shunaqa o'zini bonus tizimi bo'lish kerak uni. Bola tasdiqlanish kerak. Yaxshi bilgan odamdan qo'shimcha dars oladi. Ya'ni aytayotgan tizim, ular bitta sinfda o'tirsin yoki bitta sinfda o'tirmasin, farqi yo'q uni. Maqsad shundaki, kuchsiz bola bilan kuchli o'quvchi ishlasin. O'quvchi ishlasin. Faqat kuchli maktablar, talantli yig'ilgan maktablar bor. Bizda prezident maktabi bo'lsa, Al-Xorazmiy bo'lsa, ulardagi ham muammo bor-da. Ulardagi muammoni yechib bo'lmaydi. Qanaqa muammoki, o'ttagi o'tirgan bola bilaman deb turib bilmaydi-da. Ya'ni bilaman deb o'ylaydi, lekin bilmaydi. Chunki nimaga u o'zini bilishim kerak deb o'ylaydi, ya'ni va undan tashqari tushuntirish qobiliyati bo'lmaydi unda. Chunki tushuntirishga ehtiyoj bo'lmagan. Lekin eng chuqur bilimlar tushuntirish paytida olinadi. Siz biror narsani sanda tushuntirishni boshlasangiz, chuqurlashasiz o'sha mavzuda. Katta sinf, kichkin sinfga bo'lsin, zo'r biladigan, o'rtacha biladiganga bo'lsin, farqi yo'q, lekin masalan maktabda esimdan kichkinaligimda o'qituvchilar beradi qaysidir mavzuni o'tib berishdi, zahari o'tilmagan yangi mavzuni o'zimizni tayyorlab kelib o'tardik. O'shanda rostdan ham zo'r tushunardi. Eslayman, keyin yana e'tirozku o'zini qilish kerak. Masalan, tarixda o'qituvchimiz shunaqa qilardi. Uchta qator bo'lib o'tirardi u maktabda, qatorlar qator nima deydi? Konkurs bo'lardi, endi savollar. Savollarni o'qituvchi emas, o'zi tayyorlab kelardi, bir-birimizga keyin berardi-da. Bu qator bunga, bu qator bunga. O'sha mavzuda endi bizning paytda internet bo'lmagan, ensiklopediya bo'lardi, O'zbek Sovet ensiklopediyasi. Keyin yana o'sha bilgan endi любой mavzu o'sha kitobda bo'ladi-da endi. O'shani keyin bir-biriga etmagan holda u qator ham o'qirdi, bu qator ham, bu qator ham o'qib kelardi-da. O'sha o'shandan savollar berilardi-da. Keyin o'sha nima musobaqa bo'lgan mavzu rosa zo'r, hamma bilib olgan bo'lardi sinfda. Qanaqadir interaktivning bir narsada yana qo'shish kerak emasmikan deydi. Keyin bitta nima Qorako'l ta'lim tizimi bor-ku. Nima orqali muvaffaqiyatga erishdi? Ular imtihon qilib oladi bolalar. Endi shu imtihon qilib oladi i o'quvchilar o'tdi, intensiv shug'ullanadi. Endi siz to'xtang. Yo'q, kattalar oldindagilar pastga ham o'rgatadi-da. Shu uchta narsani qo'llaydi ular. Ya'ni misol uchun o'zi matematika fizikadan o'qish uchun matematika fizikadan topshirib borishingiz kerak o'tga. Ya'ni u siz 5-sinfdan ham boshlab fundament o'rgatmaydi, fundament bilan borishingiz kerak. 9-sinfgacha bo'lgan fundament bilan. Keyin intensiv, ya'ni boshqa joyda 1.5 soat bo'lsa, o'tdi unaqa emas. O'tdi o'sha borasiz, to o'sha 5-gacha o'qiysiz. Uchinchisi, siz o'tdi nafaqat o'quvchisiz, balki o'qituvchisiz. Dasturchi, dastur. Masalan, siz matematikani o'qir deydi. Shu yani sezilardi dastur. Masalan, bize kitobda berilgan narsani o'zini o'qib qo'ysa, bize o'rtacha narsani tushunardi-da. Keyin skanaviy bo'lardi, balki ishlagan bo'lsa, skanaviyni keyin o'shanga o'tardi-da. Agar o'shani ham o'qiydigan bo'lsa, yechadigan bo'lsa, misollarni unda kuchli bilimga ega bo'lardi. Lekin o'sha tip misollarni o'qituvchi ba'zida yecha olmas edi-da.
Şenge. Yo. Dastur bitti. Dastur bilan o'qituvchini saylaysiz. Ha, o'shanga tayyorgarlik ko'rinadi endi, o'shanga qilinadi. Ya'ni o'qituvchi bo'tdi kurator, ya'ni koordinator bo'ladi. Sen senga tushuntirib, bunga tushuntirasan degan vazifani tushuntiradi. Endi men bo'tdi aytmoqchi bo'lgan, undan olinadigan saboqimiz shuki, biz o'zimizda ham qilmoqchi, o'zimizga qolingan saboqimiz, biz endi sinflarimizda endi sinf soatlari bo'ladi. 10-sinf 9-sinfga, 9-sinf 8-sinfga, 8-sinf 7-sinfga tushuntiradi. Ya'ni tushuntiradiki, o'sha matematika bo'lishi mumkin. Chunki 8-sinf 7-sinf o'qigan-ku. Ya'ni o'qigan mavzusida tushuntiradi o'zini. Biz buni o'quv markazi paytida ham qilganmiz, qilgandik. Ha, ya'ni nima bo'lganki, o'quvchi o'zi qiziqib ketib qolgan. Ya'ni u bilganman deb o'ylagan temasini tushuntirish boshlaganda, men bilmas ekanman degan. To'xta, ana bilmaydigan odam savol beryapti-da. Men hozir siz menga nimadir mana qasida savol berdingiz, mana masalan uchun deylik, metodika masalasida savol berdingiz, men to'xta deyman-da. Men buni bilmayman-ku deyman. Ya'ni mana yana izlanish bilmagan anaqalarim, tochkalarim ochiladi. Talant maktablarini minusini shunda yetganki, bilmaydigan nuqtasi ochilmaydi ularni. Bilmaydigan nuqta sizni qachon ochiladi deganda, siz qachonki tushuntirish boshlasangiz, o'zingizni ana problemlaringiz chiqib ketadi-da. Chunki ungacha siz u haqda fikrlamagan bo'lasiz. Etdingiz-ku, biz o'quvchilarni imtihon qilib nima qilib boramiz, bo'shatib boramiz, chiqazib boramiz debdi. O'zi mana chastning tizimda mana o'quvchiga klient deb qarash nimasi paydo bo'lib qolmaydimi? Undan mana pul olish kerak. Hozir bu tizimda navrot men zarar qilaman faqat. Bu yasa yaxshi. Bu nimaga degan men kelajak men qaylarga qaram degandim, bir yilni ko'rmayman-da, 20 yilni ko'rib chiqaman. Tushunyapsiz, menga odam reklama uchun emas, natija uchun kelsin. Daromadingiz tushadi. Yo'q, qarang-da Muzaffar, o'quv markazidan kutiladigan ikkita natija bor. Bittasi o'sha short term va long term deydi, qisqa muddat va uzoq muddatli. Mijozga uzoq muddat va qisqa muddatda beradigan narsangiz bor-da. Siz agar mijozni haydasangiz, misol, qisqa muddatda siz yutqizasiz. Lekin uzoq muddatda yutasiz. Va lekin bular ha, bir yil lekin bular ba'zi yiqilarman, o'qimasam. Degan narsa mana keladi. Ayolsiz bu narsa. Yiqitish deganda haydashmas. Bir marta yiqilgan bo'lsa keyin gurkib tushadi. Keyingisida haydalar. Shunaqa bizda ham shunaqa. Bunaqa bo'ldi. 100 o'quvchi yo'qotamiz mashina orqasidan biz. Bola keldi, Anas bilan keldi-da. Menda Tridimax deydi, o'qimoqchi edi. Keyin Najotdan maqtab ketdi. Najot ta'lim tizimi zo'rroq bo'lgan, bo'lgan deb gapirdi. Keyin nima desam, men o'g'limni dasturchiga berdim. 3 oy vaqtda 4 o'tolmas yiqildi mana o'g'lim bo'ldi-da. O'g'lini qanaqaligini biladi-da. Lekin bor Najot ta'limni bergan pulga rozi, zo'r tizimimiz yo'qdi. O'g'lim bilardim, o'g'lim o'rgana olmasdi. O'g'lim yiqildi, Najotdan ham yiqitdi. Menga yoqdi bu narsa deydi. Endi bu tizimga qiziqaman deydi, olib kelaman deydi. Siz ham yiqtasizmi? Siz ham yiq. Aytmoqchimanki, o'g'il yiqilgan bo'lsa ham, Najot ta'limdancha xursand, ko'ngli to'qdi. Aloqa o'tgan. Endi ertaga bu tushunmay qoldi, nega yaxshi deyapti yiqilgan. O'zi to'g'ri kelmaydi, bir xil jahl chiqadi, yiqitdi mani o'g'limni deydi. Yo'qda xursand, ertaga u boshqa odamga maqtasa, Najot ta'lim doimiy o'sishda bo'ladi. Ya'ni o'quvchi doimiy kelaveradi. Sizlar yiqitasizmi? Sizlar yiqitasizmi o'quvchi? Yo'q, yiqitmayman hech qachon. Mana shunaqa narsa borki, to'g'ri ochib o'rgana olmasang ham 5-oyga kelaver, qabul qilaman degan narsa bor. Bir xil aka, endi yo'q, faqat haqiqiy ta'lim tizimini tushunsangiz, bitta narsada hozir yiqitmasam bo'lmaydi. Men nima muammo bo'lar? Men muammoga kelib chiqsin sanayman sizga. Bola yaxshi o'qimadi, bitirdi. Tasavvur qiling. U o'rtacha ta'lim shakli dasturlarda 8 oydan 11 oygacha, dizaynda 6 oydan 8 oygacha bo'ladi. 11 oy o'qidi yoki 10 oy o'qidi. Keyin eshik taqillatishni boshlaydimi? Bitirgandan keyin tak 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 bitta joyga boradi. Qarasa bola bilimi yo'q, olmadi. Ikkita yo'chda 10 ta joyga bordi. 10 ta joy ham ishga olmadi u bolani. Biz biror joyga ishga shay va'da bermaymiz. Ishga zo'rlab qo'yishga ham va'da bermaymiz, lekin ilmiy kafolat berishimiz kerak. Ya'ni biz hozirgi tendensiya bo'yicha nima yangilansa qo'shamiz, nima yangilansa qo'shamiz. Va shuni o'rganishga harakat qilamiz. Agar bu shu bolada shu narsa bo'lmasa, ishga kira olmasa yerdagi 10 ta joy ham bizga yomon deydi. Va eng yomoni o'sha bola ham bizga yomon deydi. Kiromadim ishga deydi-da, bitirdim-ku deydi. Bitirdimmi deydi? Bizda bitirdim. Mana hozir o'rtacha nazardan bitirgan bola 70-90% atrofida ishga kiradi. Biz yordam bermagan taqdirda ham 70-90%. Bu zo'r natija, to'g'risi aka. To'g'ri, masalan, hozir oxirgi guruhda aytsam, dasturlash bo'yicha full stack, JavaScript bo'yicha front end backend bitirdi. 24 ta bola boshlagan, 14 ta bola tamomladi, 12 ta bola ishli bo'ldi. Ya'ni bitiruvchilar 90% ishli bo'lgan. Bu zo'r natija biz uchun. Bundan oshirish juda qiyin narsa. Ya'ni
tabii insan amele yakarak bazı bolalar şehir kirmiydi. O'zi raqib qilishi mumkin yoki sub skill to'g'ri kelmasligi mumkin yoki biroz vaqt kerak bo'lishi mumkin yoshi yetmasligi mumkin. Shunaqa. Bu long termda yutasiz faqat ta'limda. Endi bizda xususiy ta'limda, xususiy maktabda vaqtimiz ko'proq. Ya'ni deylik 5-sinf, 6-sinf bo'lsa, biz haydash haqida o'ylab ko'rdik, lekin ota-ona kelib, "Men bolamni bilaman qanaqaligini." Lekin aynan shuning uchun sizlarga olib keldim. Ya'ni shuning uchun alohida pul tikib olmayman, siz qozonmang. Mayli, geniy bo'lmasin, lekin o'rtacha, ya'ni o'rtachadan baland bo'lsin degan mening maqsadga kelishadi. Shuning uchun ham biz hayda olmaymiz, chunki o'rta ta'lim majburiy. Ya'ni faqatgina ota-ona o'zini xohishi bilangina olib ketishi mumkin. Shuning uchun shu tizimni qo'yishga majbur bo'ldik. Faqatgina boshida o'yladik, faqatgina geniylarni o'qitaylikmi, talantlarni imtihon qilib olaylikmi yoki o'shalarni ham, bularni ham olib turib, sinflarni alohida qilaylikmi deb. Hozir shu to'xtamda keldik. Kuchlilarni sinf alohida bo'ladi, konkurentsiya uchun. Ya'ni A, B, C, D bo'lsa, masalan, D sinf eng kuchli bo'ladi, ichida eng kuchli bolalar bo'ladi va ular o'zaro konkurentsiya bo'ladi va ularda vazifa bo'ladi, shu E sinf bilan yoki A sinf bilan, B sinf bilan ishlash. Oxiri shu yechimni to'xtadik. Ya'ni bundan olingan xulosa, biror narsani chuqur o'rganmoqchisiz, tez muddatda o'rganmoqchisiz, mashqga chiqib gapirib bering shu haqda bizga. Bilmaydigan temingizni o'rganib, izlanasiz shunda. Ya'ni o'zimda ham ko'p holat bo'ldi shunaqa. Majbur bo'lasiz-da va o'zingizni problemlaringiz ochiladi. Nega degan savolga javob topdik. Biz keyin o'rganish turlarini o'rgandik, ta'lim muammolari, keyingisi o'rgatish usullari. O'qituvchi desek, yoki platforma desek, yoki kitob desek, o'rganayotgan odam siz bo'lsangiz, shuni qanaqa usullarda sizga o'rgatishligi mumkin. Birinchisi bu tushuntirish. Ya'ni bor mavzuni mana ochib beraman, xuddi sizlarga tushuntirib beraman. Tushuntirib, bu yerda klassik ta'lim, bu ta'limni o'sha necha ming yildan beri ishlab kelayotgan turi. O'qituvchi bor, material bor, o'quvchiga tushuntiradi. Ikkinchi turi motivatsiya turi. Bunda tayyor material bor. O'qish kerak. Faqat o'sha o'quvchini doim darsga kelishiga, doim o'qishiga siz motivatsiya berib turasiz. Yoki majburlab turasiz, yoki xifchillab turasiz, yoki sabab keltirib turasiz. Uni qisqasi yo motivatsiya qilasiz, yo majburlaysiz. Chunki tayyor material bor, o'rganish kerak. Deylik, o'sha 42 maktabida ham, yoki onlayn kurslarda ham. Onlayn kurslarda bilasiz, tushuntirish muammo emas. Eng zo'r o'qituvchilar tushuntiradi o'tdi. Muammo nima desangiz, o'quvchini motivatsiyasida. Qani motivatsiya bo'lsa-da, xohish bo'lsa yoki majburiyat bo'lsa-da, o'tirib o'rganib chiqsa. Qachon u, misol uchun, kamdan-kam ko'rganman, statistikani ham o'qidim, dunyo statistikasini. 7% odam tugatar ekan onlayn kurslarni. O'zimiz ham men bir nechtasini boshlab ko'rganman. Siz ham boshlagan bo'lsangiz kerak. Onlayn kurslarni boshlaysiz. 10tadan 0.7 ta odam, bu to'xtadi, noto'g'ri bo'lib qoldi. 13tadan bitta odam. Mana onlayn kurslarni aytaymi? 90% odam bitirib bo'ladi. Nimani hisobiga? Men aytamanki, kim stol onlayn kursmas sizki? Siz buni nima deyapsiz? Bu yerda onlayn kurs hisoblanadi. Siz onlayn kursmas siz. Yo, qarang, men chiqdim. Sizning yildaning qanday shu bo'layapti? Ha, shuni tushuntirmoqchiman, qanaqa bo'ldi? Nima uchun ular tugatyapti? Menda 2 oy video dars, 2 oy ko'rishdi. Shuna ultimatum qo'yilgan, 2 oyli video kursni tugatib, portfolio berasan, keyin ko'rishamiz. Ungacha ko'rishmaymiz. Odamlar o'sha ko'rishib, shu pul topish o'rganish maqsadida video kurs tugatyapti-da. Zato bizlarni oldimizga ana bilim egasi bo'lib kelyapti. Nol bo'lib kelmayapti-da. Bizni qiynab qo'ymaydi. Uzr, masalan, sizda bitta isključeniya bor. Ko'p onlayn kurslarda bitta majburiyat yo'q. Birinchidan, siz aytgandek majburiyat yo'q. Tuqal sotib oldingmi? Tugatsang tugat, tugatmasang tugatma. Ikkinchisi, sizga uje mana qarang, 3 millionga 3D Max kursini nima sotib oladi odam? Bu anu shaxsiy rivojlanish kursi, yo biznes boshlash kursi, anu nima deydi? Anu oratorskiy iskustva kursi emas-ku. Bu konkretni muhtoj odamlar, ya'ni pul topishni boshlash kerak-da u. Bu odam siz aytasiz, "Men 2 oy o'qiysan, onlayn, keyin offlayn, keyin pul topishni boshlaysan." Hozir platformada shu narsani oldinroq shuni ikkita narsani o'yladik. Shuni aytib sizga, tarixdan platforma sarf qo'yaymanmi, boshlamayman. Sarf boshlashim uchun men bu yon to'g'rilashim kerak avval. Hop, ikkita narsa majburiy. Birinchisi kurs sotib olingandan keyin limit beriladi. Limitdan o'tib ketsa bloklanadi kurs qaytsa. Ikkinchi narsasi bor, agar kursni biz aytgan muddatda tugatsa, biz unga keshbek qilib turib, summasini olgan summasini 20-30% ya'ni pul ko'rinishida realni qaytarib bermoqchimiz. Masalan, 1 million yoki 300 ming qaytib senga beramiz. Shuncha muddat tugatib bersangiz, u tez tugatishim kerak.
Yani orkaya kaytlar için iki tane sebep vardı. Birincisi yani 1 milyon kaytlar doğru gerek. Broj doğru yanmasa, eğer broj doğru yanmışsa 300 milyon olur. Online yapıyorsun doğru mu? Online platformu yapıyorsun mu? Yani online platformu. Köpçülük kılamadı lakin bize de cüdü köpçülük hareket kıldı. Sebep oldu değil mi? Şu tüketmeydi adamdı. Eğer şu muamma geçilse, yani motivasyon muamması geçilse, bu hemimize gelip de geçti. Yani bize de hazır organışımız kere bakan derslerinde spesifikası buluşu mümkün. Lekin nimaga o'rganmaymiz, nimaga kitob olib o'qimaymiz, lekin nimaga shu onlayn kurs sotib olmaymiz desa, oddiy holat bizda majburiyat yo'q-da, biroq tepamizda turib majbur qilmayapti. Yoki kimdir bizani motivatsiya bermayapti, sen shuni o'rgan, o'qi deb turib, o'shaning uchun ham, shunga asoslanib ham ikkita xulosa chiqarganmiz, chiqardik. Ya'ni offline ta'lim hech qayerga ketmaydi, ya'ni yo'q bo'lmaydi. Nechidir yil o'tsa ham, ya'ni hammasi onlaynga o'tib ketmaydi. Juda ham oddiy faktor bilan offline ta'limda shuna muhitga kirasiz, bo'ldi, o'qish muhitiga kirasiz-da. Atmosfera o'tdi, ya'ni majburiyat o'z-o'zidan uyg'onadi, o'z-o'zidan motivatsiya uyg'onadi. Ya'ni siz har safar noutbukimni ochishim kerak, anani ochishim kerak degan motivatsiyani o'zingizda uyg'otmaysiz. Bitta motivatsiya, turib bordim desangiz, bo'ldi. Maktabga keldim, institutga keldim, o'quv markaziga keldim yoki o'sha o'quv xonamga keldim, bo'ldi, menda motivatsiya uyg'onadi, majburiyat uyg'onadi. Tugatishingiz kerak bo'ladi. Mana shu muammolarni yechilmagani uchun mana hattoki o'sha o'qituvchi yo'q maktablar ham offline-da. O'sha 42 maktabi bor mana, i boshqa onlayn yoki gibrid formati rivojlanadi kelajakda. Va bundan ham yana tavsiya, qattadir onlayn va offline o'qish imkoni bo'lsa, har doim offline tanlayverish kerak. Ha. Offline tanlayverish kerak, imkoniyat bo'lsa, borish imkoni bo'lsa, qatnash imkoni bo'lsa, bu o'zimiz uchun offline tanlayverish kerak imkoni. Chunki yana bu offline-da ham uchraydigan muammo bolada ya'ni material tayyor bo'lsa, unga motivatsiya va majburiyatni bera olish. Tayyor material bor. Hattoki shunaqa kursda qilsa bo'ladiki, shunaqa o'quv markazi qilsa bo'ladiki, ideya kelib qoldiki, mana tayyor material. Ya'ni maniki emas material. Tayyor mana Coursera'da turibdi, Udemy'da turibdi, TEDx'da farqi yo'q, TEDx'da turibdi. Tayyor material YouTube'da deylik, turibdi. Sen menga pul berasan, misol uchun, yoki 2 milyon berasan ve şu kursu 30 inge karab durma 100 bin nakata beremem. Misal, odam ge karab. Hatta ki şu yam işliydi. Çünkü okuş, learning de asası inerse bu uşa motivasyon ve macburiyat. Hatta ki şu yam işliydi. Masur ekem kursunu veremem. Sen tükürse ben karab duramem. Sen yolu kursu duramem. Asası inerse şu. Eğer bir anarsan organ bakıcı bozsa şu işi kursu ekem böyle de hatta ki. Üçüncüsü, bu prodüsörü neydi? Yani o'zidan yuqoriroq odamni yetishtirib chiqarish. Shogird deylik, shogird. Shogirdning vazifasi shu bo'ladiki, o'zi qila olmagan narsani shogirdi qilish kerak bo'ladi. Buni yaxshi tarafi, bu o'sha jamiyatni o'sishiga olib keladi bu narsa. Yomon tarafi, bu juda kamdan-kam odamlarda bo'ladi, kamdan-kam odamda o'xshaydi. Bunda o'zini odam motivatsiyasi bo'lishi kerak, materiallar, o'qituvchiga do'stlik katta bo'lishi kerak. O'shandagina shogird ustozdan o'tadi. Misol, startaplar olamida bor, bu biznes olamida bor. Umuman o'sha aktyorskada ham hamma joyda bor. Ustozdan o'tadi-da shogird, keyin natijalar ko'rsatadi. Maqsad o'shanda ustozning maqsadi shogirdni o'zidan o'tkazish bo'ladi. Faqat bunda ko'p chiqar bo'lmaydi. Jamiyatda bunaqa odamlar kam, birinchidan, ikkinchidan o'zi vaqt ham ko'p talab qiladigan narsa bu. Endi eng qiziq joyiga keldik, 4-tinchisi, 5-tinchisi uju. Hammamizga kerak bo'ladigan narsa. Biz o'rganish haqida bildik. Xo'p, o'rganish turlarini bildik. Nega o'rganishimiz kerakligini bildik. Hozirgi massiv o'rgatayotgan joylar bor. Maktab, o'quv markazi, institutlar, talant maktablarining muammolarini gaplashdik. Xo'p, o'sha yerda ishlaydigan odamlar, o'qituvchilar qanaqa o'rgatishini bildik. Endi o'rgatib bo'lmaydigan narsalar ham bormi degan savol. Buni ham izlandik. İzlanib, o'qib, ko'rib, o'zimizda case-da, ya'ni maktabimizda kuzatib kelgan xulosalarim bor. Kadrlarda eng qadrlanadigan narsa o'rgatib bo'lmaydigan narsalar bo'lib boryapti. Ya'ni tez o'rgatib bo'lmaydigan narsalar. Misol uchun, deylik, oddiy sotuvchiga, sizni sotuvchingiz bo'lsa yoki receptionist bo'lsa, administratoringiz bo'lsa, siz unga script, ya'ni o'sha berib turgan informatsiyani berishni qanday necha kunda o'rgatib qo'ya olasiz? O'zingizni mahsulotingiz haqidagi informatsiyani. Misol, sizda bor, to'g'rimi, servis, sizda bor. Necha kunda o'rgatib qo'ya olasiz? 2 kun. Bizda misol uchun 3 kun trening o'tadi, call center. Administratorlar bir hafta trening o'tadi. Bo'ldi, bu nima degani desa, bu odam tez o'rgandi, to'g'ri. Lekin bu odamni bu qobiliyati qadrli emas. Chunki siz odamga 3 kunga o'rgatgan narsangizni boshqasiga ham o'rgata olasiz-da.
Bir hafta 3 gün ketdimi call center'ga? Nimaga 3 million, 2 million beramiz hammamiz misol uchun? Muhim ish qilyapti, klient bilan gaplashyapti misol uchun. Yoki javob beradiganchimiz bor, hammamizning community menejerimiz bor. Nega desiz? O'rgatish biror narsani siz odamga, sizga kimdir nimadir o'rgata oldimi? Boshqasiga ham o'rgata oladi. Bu hozircha yaqin kelajakda buni algoritmga ham o'rgata oladi. Moshina haydashni o'rgatishga qancha vaqt kerak? Tajriba keyinchalik uni konvertatsiya qila olasiz-da. Mashina haydashga qancha vaqt ketdi mana o'rganishga? 3 oyda o'rganadi kimdir. Kimdir 2 ta o'tirganda o'rganib oladi. Kimdir siz bilmaysiz-da mashina haydash. Bilasizmi? Uzr. Alo, qaytibot. Ya'ni kimdir bir haftada o'rganib oladi. Ya'ni tez o'rganasiz-da. Masalan, gapirishdan ko'ra tezroq. Lekin hozir ko'ryapmiz-da 5 yil, 6 yilda haydovchilik bo'lib ketadi. Uje haydovchisiz vegetneroq bo'lib qoladi yurish. Buni hammamiz ko'rib turibmiz, kimlar qilayotganini. Yildan yilga, ya'ni tez o'rganasiz siz, odam sifatida tez o'rgangan narsangizni algoritm ham o'rganadi. Shaxmat o'ynashni qanchada o'rganasiz misol uchun? 1 haftada, 2 haftada o'rganasiz. Shaxmatda hozir sizni hammamizni kompyuter yutadi. Ha, qoidasidan. Shashka ham xuddi shunaqa. Shashkaning qoidasi 3 minutda o'rganib olsa bo'ladi. Shuning uchun ham u 92-yilda o'zida shashkada yutadigan bo'lgan kompyuter bizani. Ya'ni biror narsani tez o'rganish iloji bo'lsa va o'rgatib bo'lsa, kimdir siz menga o'sha narsani o'rgata olsangiz, boshqasiga ham o'rgata olasiz va eng qizig'i algoritmga ham o'rgata olasiz. Chunki siz nima berayotganingizni bilasiz-ku. Lekin mana shaxmatda algoritm yaxshi qolib qolganman. Kompyuterlar misol uchun vobshe kuchli kompyuterlar bordi. Shu darajada algoritm zo'r ishlaydi, sun'iy ongi yoki ular qanaqa ishlarmiki ular sun'iy ongi? Yo, sun'iy ong emas ularda. Sun'iy ong emas. Ular ko'p shu o'yinlarni ko'p. Prosta xodlana oldindan bilasiz. Siz misol uchun bitta xuddi o'ylashingizga 1 sekund vaqt ketsa, to'xta, otni bu yoqqa yursam, bu yoqqa yuradi desiz, u o'shani nanosekundda o'ylaydi. Data bor shu bo'yicha. Prosta mat qilishgacha olib tashlaydi-da, to'g'rimi? Boradi. U hamma xuddi oldindan ko'radi-da. To'g'ri, lekin misol Google'lardan ham bitta vaqt o'zida bir 50-ming, 60-ming o'yin bo'ladi-da. Hammasi mana shu bazasini oladi-da, mana shu laptopda. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, biz bu yoqqa qidirishimiz kerak, o'zimiz ham shunaqa narsalarni o'rganishimiz kerakki, o'rgatib bo'lmasin bu narsalarni. Yani savol, nima bo'ldi? Soft skills, tajriba. Tajribani bera olmaysiz kompyuterga. Tajriba, ya'ni hozir bizga kerakli sohada tajriba orttirish kerak, bu bir. Ikkinchisi, Temurbek ko'p aytadi degan narsa bor, bu farosat. O'rgat bo'lmaydi buni, afsuski. Harakat qilib ko'rdim men, lekin ikkita shogird olib harakat qilib ko'rdim. Alohida umuman shiorlar ham qisqa chiqqan bilasiz. Farosat bu ilm bilan yo'qmadigan yo'lini emas. Bo'ldi. Yo, to'g'risi sizda o'xshagan, sizda misol chiqdi bitta biznes o'xshatdingiz. Xuddi shuni yo'lini birga bir u odamga yetadigan bo'lsangiz ham, u odam xuddi shuni sizga yetgani birga bo'lsa o'xshaymaydi. Endi bu boshqa narsa bo'lar ekan. Bu endi to'g'ri payt, to'g'ri joyga kirish bor. Buni Alloh berishi bor, yuqtirishi bor. Baba, ana. Lekin uni o'rnida siz bo'lsangiz qilmasiz bu, chunki tajriba bilan his qilasiz to'g'ri narsa. Ya'ni o'rgat bo'lmaydigan yana nimalar bor desa? O'zini o'zi motivatsiya qilishni o'rgata olmaysiz-da? Intizom. O'rgata olmaysiz, ya'ni odam o'zida bo'lishi kerak-da. Siz unga tepib, siz uni men sizni motivatsiya qilishim mumkin, har kuni aytib turib, "Mana videoni ko'r, tur mana masanga og'iz gapirib, biz bilasizlarmi, mana bunday ishlar qilishimiz kerak" deysiz mumkin, lekin odam o'zini o'zi o'sha narsa o'zi turg'iza olmasa foydasi yo'q. Ya'ni siz unga materiallar olib berasiz, sharoitlar qilib berasiz, jamoa yig'ib berasiz, foydasi yo'q, yoki o'zingiz ham-da. Ya'ni eng qadrli narsalarimiz nima ekan desa, o'zimiz o'rgangan, ya'ni bizga biri o'rgatmagan narsalar bo'lib chiqadi. O'sha farosat deydik, tajriba deydik. Yoki o'zini o'zi motivatsiya qilish, buni intizom desa ham bo'ladi, ya'ni o'zini kontrol qila olish, boshqarish, ruhiy tarbiya. Buni ham o'zingiz qilmasangiz, ichingizga kira olmaydi hech kim. Ustozingiz sizda tarbiya bor deb o'ylash mumkin, lekin siz uni aslida o'zingiz bilasiz ichingiz degani. Qat'iyat bor misol uchun. O'rgata olasizmi? Shogirdlarga o'rgata olmaysizmi? Yo, qat'iyatda u bilasiz shunaqa narsa, kimdir o'rganib ketadi. Kimdir buni zo'r tushuntirsiz deydi, kimdir bolalar bo'ladiki, unga 1000 marta shu qilishing kerak deysiz, unga doimiy bir yangi bo'lishingiz kerak qisqasi. Bir xil bolalar bor, bir marta undan trening o'tasiz, u o'zini haqiqatan kimligini, o'zligini aytadi. Undan ham siz o'rgatmagan bo'lar ekan, siz demak o'zi o'rgangan bo'lar ekan. Turtki berasiz xolos. Shunaqa. Ichkisini yo'qotasiz. E, o'sha riskga bo'lgan munosabat, buni ham o'rgatib bo'lmaydi. Ya'ni tavakkalchilikni siz yo'qsan, tavakkalchi bo'l deganingiz bilan odam ichida bo'lish kerak. Bu narsa shakllanishi mumkin, lekin kimdir shakllantira olmaydi-da. Ya'ni men
muomala qilishni o'rgatgandi, to'g'ri yozishni o'rgatgandi, to'g'ri narsalarni kitoblarni taxlashni o'rgatgandi, yoki to'g'ri kod yozishni o'rgatgandi, yoki hisob kitob misol uchun qilishni o'rgatgandi, men o'rgata olmayman bu narsani. O'rgata olmaymanmi? Demak, odamga o'rgata olmayman, algoritmga ham o'rgata olmayman, demak bu odam qadrli bo'lib boraveradi. O'rgat bo'lmaydigan narsalardan yana bittasi va bizga juda ham kerak bo'layotgan narsa bu o'rgatishni bilish. Ya'ni o'rgata olish. O'sha ichingizdagi narsani o'sha odamga yetkazib bera olish qobiliyati. Bu juda ham muhim. Bizga ta'limda bo'lganimiz uchun faqat bizga kerak emas bu narsa. Har birta odamga kerak. Siz misol uchun bittasiz. Tasavvur qiling, siz ikkita bo'lmoqchisiz. Sizdagi boladan yana bitta bo'lishni xohlaysiz. Demak, siz bu degani ichingizdagi bilimlarni, prinsiplaringizni, ana nima deydi, intizomingizni o'sha odamga ko'chira olish qobiliyatingiz bo'lsa, o'zingizdagi yana bitta odam bo'ladi, ishingiz yaxshi bo'ladi. Yoki farzandingizga, yoki ayolingizga. Farqi yo'q, juda ham muhim qobiliyatlardan biri bu o'rgata olish. Ya'ni siz biror narsani qancha zo'r o'rgata olsangizgina shu narsani chuqur bilasiz. O'rgata olmasangiz bilmaysiz. Endi misol keltiraman. Men o'quv markazi emasman, maktab emasman, azizaga deysiz mumkin. Siz biznesingizda to'g'ri, o'rgata olish muhim, chunki sizda yuz to'xtuvchi ishlaydi, misolchi ham to'g'ri-da. Yo'q, nimaga? Misol, sizda Abdus Absattor, misolchi montajchingiz bor. Xohlaysizmi o'sha montajchingiz o'zi shogird olib, o'zini skilllarini, qobiliyatlarini o'zi o'rgatishini, o'rgata olishini xohlaysiz, lekin bu narsani siz unga o'rgata olmaysiz. Uni o'ziga qo'yib beraman. Sen mana shuni qilishing kerak deyishi mumkin bu. Mana bo'lsa bo'ldi, yo'masam yo'q. O'rgata olish bu men talantligini tushundim. Ya'ni o'rgata olishni o'rgata olmasligimni tushundim. Bunga alohida bizda auditlar ishlaydi. Odam audit, ya'ni o'rgata olish qobiliyatini ular nazorat qilib yurishadi. Lekin eng zo'r o'qituvchilarni darsiga olib kirib, eng zo'rlar bilan birlashtirib qo'yib, ustoz shogird qilib turib, kitoblarini olib berib, qilganda ham hattoki bildikki, bu odamni o'zida bo'lsa, naborot biz o'rgata olish qobiliyati bo'lsa, unga bilimni berar ekanmiz, u naborot tezroq bo'lar ekan. Chin bilimi bor odamga o'rgata olishni o'rgatgandan ko'ra. Tasavvur qiling, ya'ni siz misol uchun, Absattor nima deyli, face-laringizni ko'paytirmoqchisiz, kameraga qarab turib gapiradigan odamlarning sonini ko'paytirmoqchisiz. Kameraga gapira oladigan odamni ko'payt bor, shunaqa odamingiz. O'shanga sen yo'q, 100 ta shogird tayyorlashni o'rgangin deganingizdan ko'ra, o'rgata olish qobiliyati bor odamga kameraga gapirishni birinchi unga o'rgatib turib, keyin sen o'rgatganda ishingiz tezroq bo'ladi. Ya'ni o'rgata olish qobiliyatini o'rgat bo'lmasa ekan va kelajakda biz shu odamlarga muhtoj bo'lamiz hammamiz. Chunki sizga ma'lum bir kadrlar kerak bo'ladi. U kadrlaringiz, men aytdim-ku, bizani kompaniyalar kelajakda o'quv dargohlarga aylanishga majbur. Chunki siz o'sayotgan bo'lsangiz, sizda asosan bitta muammo bo'ladi. Pul emas bu. Chunki o'sayotgan joyga hamma pul bergisi keladi. Kadring katta qilaman. O'sayotgan mana nechta odam bilan gaplashdim. Agar kadr muammo bo'lmasa unda, agar mana hozir shunaqa prinsip chiqdiki menda, agar o'sha joyda kadr muammo bo'lsa, demak boshqa muammosi bor. Ya'ni produkt yaxshi emas. Deylik, bozor o'lyotgan bozor. Yoki puli tugayapti, misol uchun. Yoki xo'jayinida yangi deyalarga anaqa yo'q, innovatsiya qilmaydi. O'sayotgan kadr muammosi bo'lmasa boshqa muammo bo'ladi. Hozir shu kadr masalasini boshqacha bir usul bilan hal qilyapmiz, o'zbekistonda. Gibrid ta'lim standarti. Aytdingiz-a, 100 ta odamni onlayn mentor bilan o'qitib. Ya'ni hozir ham bir hamma uchun aytsam, biz hozir eng katta muammoimiz vaholanki ustozlar uchun oylik juda yaxshi gapiramiz. O'rtacha 1.5 ming 3 minggacha. Mana dasturlashdan, dars bergan ustozlar yanasi. Lekin ular top bo'lmaydi. Qidirasiz. Ya'ni dasturchi bo'lish mutaxassis boshqa bir narsa, dars bera olish boshqa bir narsa. Ya'ni buni rostdan ham singdirib bo'lmas ekan. Inson o'zini yaxshi ko'rish kerak ekan. Biz nima qilamiz endi bundan keyin? Ya'ni biz masalan deylik Farg'onada, Samarqandda, turli joylarda o'quv markazi ochdik. Va o'quvchilarga ikkita narsa taklif qilamiz: standart ta'lim va gibrid ta'lim. Standart ta'limda o'rtacha 1 yillik tajribali odam sizga dars beradi. Gibrid ta'limda o'rtacha 3 yil, 5 yillik odam dars beradi, faqat nazoratchi assistent bo'ladi. Darslar onlayn formatda bo'ladi. O'quv markaziga kelasiz, o'tirasiz. Masalan, Amerikadagi bir kishi bor. Frontend bo'yicha eng zo'r Google'da ishlaydi. Men bu odam bilan gaplashaman. Haftada, bir oyda 20 kun, har kuni 3 soat o'tkazasiz siz. Men sizga masalan 5000 dollar beraman. 3 soat ajratganingizda. Masalan, u zo'r, uncha zo'r masalan. Va menga ham zo'r. Deylik, har 10 o'quvchi bitta nima assistent biriktirilgan. O'quv rejadan assistentdan o'qituvchi xabardor, ya'ni avvalda ustozning vazifasi faqat dars berish. Nazorat qilish, o'quvchini nazorat qilish, darslarini tekshirish, turli ularda vaqtda kelishni, vaqtda ketishini tanlash assistent vazifasi. Va biz shu orqali sifatli ta'limni bir payt o'zi O'zbekiston bo'lib bera olamiz. Zo'r yechgansiz. Zo'rmi? Zo'r yechilgan muammo.
Lekin ana o'sha 1 yilligingizda ham tushuntirish qobiliyati bo'lishi kerak-da, ya'ni koordinatoringiz bor, mentorda ham. Bilimi zo'r bo'lmasa ham tushuntirish qobiliyati zo'r bo'lishi kerak. Ya'ni bu yog'iga agar bizga qaysidir kadrdan ko'p kerak bo'lsa, qaysidir mutaxassisdan ko'p kerak bo'lsa, qilishimiz mumkin bo'lgan narsa nima ekan? Tushuntirishi zo'r, yetkazib bera olish qobiliyati zo'r odamni olib turib, o'sha kerakli hard skill deymiz, navikni o'rgatib turib, tarqatish. Mana shunaqa jamoa qilib turib. Chim sen zor 3D Max seçersen, kime senge şagırt verilmez. Değil? Yo, sen zor örgütergen sen, kime sen maşını örgen, örgen vatken paytinde örgüt işi başlı, şunu da tezer örgen adı. Değil? Çünkü sen zor örgütersen ki. Ve uşa paytta sen, ben de çıkmanın kaynveri bölüyorsan, çıkar beresen. Yani bize oktu için düşün hakkı mahçımızı, çünkü iki mamma var bize de. Birinciden bize talim narkını çürür mahçımızı de, deki oktu için olgun aşır mahçımızı. Lekin talantlı bir o'qituvchilarni o'zi ham yetmayapti. Misol uchun. Shuni hisobiga mashin rejimga o'tishga majburmiz, o'tamiz ham. Xudo xolasi. Xo'p. Hamma shu joyda notiqlikchi, masalan, buni o'rgatsa bo'ladimi, o'rgatsa bo'lmaydimi? Bo'ladi. Bo'ladi. U notiqlikchi ko'proq mana qanday narsa-da. Ichida bor-ku, lekin yetib bermaydi. Bu gap bilan boshqa narsa, lekin rostdan ichidagi narsani yetkazish notiqli to'g'ri. Shuni nazarda tutganman-da. Ha. Mana yuzi bo'lsa, yuzani tindalashda. Tushuntiraman men. O ana qani bitta qismi u. Misol, dars bera olish, tushuntirib bera olish bitta qismi. Yuzasi. Shu yuzani tushuntirasiz. Notiqqa ham ba'zi material kerak, to'g'rimi? Ya'ni u his qila bilish kerak, kim tushunyapti, kim tushunmayapti. Kimga qanaqa narsani bera olish materialni? Sizga bu material bo'ladimi? Yo, bo'lmaydimi? Misollar keltira olish. Sizga bu misolim to'g'ri keladimi, to'g'ri kelmaydimi? Bu ana yuzalari ko'p-da buni. Notiqni shuni yuzasidan bittasi. Buni o'rgatsa bo'ladi, yo notiqlikni o'zini. To'g'ri misol bizda shukrlar bo'lardi. Men u ko'p o'sha 6 oy davomida faqat etganman-da, darslik tayyorlab. U qich ulamasdi, harakat qilardi, hafsalasi bo'lmasdi. Lekin o'sha bitta shogird olib turib, dars berishni xohlagan shogird, dars bergim keladi degan shogird olib turib, unga tirda modelni o'rgatdik. Uni hozir darslik tayyorlashga boshladi, dedi. Boya aytgan narsa. Chem bitta odamga dars berish o'rgatgandan ko'ra dars berishi biladigan qiziqqa odamga o'sha kasb o'rgatish tezroq bo'lib ketdi. Tezroq bo'ldi. Keyingisi, oxirgi pointga kelamiz, oxirgi nuqtaga kelamiz. Tez o'rganish. Ikkitagina metod bor, o'rgatib qo'yaman. Qancha qanaqa qilib sizlar tez o'rgana olasizlar? Biz qanaqa qilib tez o'rgana olamiz degan savolga javob. Misol uchun qanaqa tez o'rganish mumkin? Ham o'zi fikringiz, misol uchun, o'rganayotgan narsasini ustida qayta-qayta mashq qilish. Ko'proq mashq qilish, ya'ni o'rganamiz, ko'proq ishlash. Tabiiy. Muzaffar? O'sha boyib etilgandek o'rgatish, o'rgatish ham. Bu Feynman texnikasi, bu eng zo'r ishlaydigan usullardan biri. Ishlaydi. Amaliyotda qo'llash hamda o'rganish eng tez usul bo'lsa kerak. Shunaqa amaliyot ham. Amaliyot bilan birga o'rganish. Keyin yana bir narsa tez o'rganish yana bitta usuli amaliyot davrida sizdan tajribali odam ustingizda bo'lishligi. Chalg'imaslik. Nima? Yaxshi narsa bu. Bu ham bor, mana o'zi aytadigan joyimda hozir bor. Chalg'imaslik bor. Fokus. Fokus. Albatta. Hozirgi. Hozirgi, tabiiy. Ya'ni o'rganib turib praktika, o'rganib turib praktika. Abdu boringmi fikringiz bor? Ko'p narsa o'rgangansiz-ku. Mana bitta mavzu haqida ko'plab manbalarni o'rganishdi. Menimcha tez tezligini bilmadim, to'g'ri o'rganish mumkin. O'rgandimni aldash. Tez o'rganish uchun tez o'rganish. Turli manbalarni ko'rishdi, demak. Yaxshi yo'q. Yo'q, trening uchun. Tez o'rganishda bitta nima bor? Masalan, men bitta mavzuni o'rganaman deb shu mavzu masalan 100 betlik bo'ladigan bo'lsa, uni o'qisam ketmaydi-da, lekin o'sha yerdan kimdir konkretni bitta savol bersa, internetda bitta savol beribdi. Mana bu narsa men qanaqa desa, o'sha 100 betdan o'sha joyini bo'lsa tez topaman-da, o'sha joyini o'qib, ham o'zim tushunaman. Ham tez o'rganaman o'sha narsa. Keyin esdan ham chiqmaydi o'sha narsa. O'rgatishdi-da, 400 dan so'rayapti, siz unga o'rgatishingiz kerak-da. O'rgatishga tayyorlanish. Bahslash. Ishlatishdi-da, o'sha olingan bilimni ishlatish, foydalanishdi. Barvaqt o'rganishdi. Qanaqa vaqtli paytda, maytab paytidami? Ramzon, yo'q, kunni, kunni davom. Ha. Ramzon paytida baraka emas, o'zim sezganman. Vaqtli. Vaqtli. Ya'ni
Doğru. Bu ham yani bunu hammasini undan oldingizga qo'shsa bo'ladi. Xuddi shu ishlarni bomdod paytida qilish. Xo'p. Shu tajribadan bir lavh borish. Yaxshi tez bo'ladi. Olimimiz bormi? Ben eşittim, unuttum, kurdum, düşündüm, kıldım, bildim. Taptım, sattım, gittim, açtım. Siz de özü organıştı, mamabımıza gerek, hatırı. Manası, hazır ki eşkilerimiz isimden çıkışı mümkün. Eğer kursatı bir açıyız, eslap paramız kapı çünemiz. Lekin uzunuz becerip kursayın, yeni kursayın. Bırak organıştı. Organıştı. Bu mu? Haber yok. Siz işitas mı? Şunlar sana? Hakikaten hemen fikirli diye John var. O'zi men yozib ham qo'ydim. Mana 6 tasini, tez o'rganish 6 ta usulini, hammasini biz ishlatsak bo'ladi. Xo'p, birinchisi qilib ko'rish va bajarib ko'rish. Buni aytdik o'zi. Qilish va bajarish. Qilish va xato qilish. Try and error dedi. Qil va xato qil. Faqat bitta joyi bor buni. Siz xato qildingiz-ku, to'g'rimi? Xatoingizni kimdir aytish kerak. Mashhda feedback degan joyi bor. Ya'ni feedback bu bilamiz обратный связь. Ya'ni xatoingizni kimdir aytish kerak. Va o'rganish tezligimiz o'z-o'zidan bizaga feedbackni qanchalik tez yetib kelishiga bog'liq bo'ladi. Deylik, mana men hozir speakerman, gapiryapman, xato qildim. Azizga telefoningizni ushlashingiz kerak emas edi. Yoki odamlarning ko'ziga qaramadingiz, yoki deylik, mavzuni chuqurlashib ketdingiz, ko'p gapirib yubordingiz deb, hozir kimdir aytsa, men deylik, 1 soat oralig'ida o'rgandim. Tez menga feedback yetib keldi. Yoki feedbackga boshqa usuli bu videolar boradi. Misol uchun dushanba montaji boshlanadi. Deylik, payshanba tayyor bo'ladi. Men o'zim ko'raman-da, o'zim o'sha xatoni ko'raman. Orada bir hafta o'tib ketdi. Bir hafta kechroq o'rgandim bir narsani. Ya'ni feedbackga tezligi ham bor bu yerda. Qancha bir narsani sizga tez etilsa xatosi, shuncha undan keyingi xato ham tez etilib boradi, bir-birining ustiga yig'iladi-da. Compound effect deydi, yig'iluvchi effekt bo'ladi-da. Tez o'rganasiz, o'rganish tezligi xato qilishingizga bog'liq. Qancha ko'p xato qilasiz? Chunki siz xato qilasiz nima degani? Xato qilasiz degani nima degani? Siz bilmaydigan narsangizni qilasiz degani. Xato qilmayapsiz deylik. Yurayotganda kim xato qiladi? Hech kim xato qilmaydi-ku. Mashina haydayotganda yoki kamdan-kam xato qilamiz. Bir narsada xato qilasiz degani siz bilmaydigan narsangizni qilasiz degani. Bilmaydigan narsangizni qilayotganingizda xatoingizni qanchalik sizga tez yetib berishsa, shuncha tez o'rganasiz degani. U narsani sizga tez yetib berishlik uchun albatta hozirga keltirilgan narsa mentor kerak. Ya'ni ustoz kerak yoki tashqaridan bitta ko'z kerak. Yoki o'rganayotgan ishlaringizga feedback kimdir aytib turish kerak. Sen noto'g'ri qilding, men buni to'g'ri qildim. Ya'ni bitta odam iloji bo'lsa iloji bo'lsa o'zingiz rekord qilib turib qilishingiz kerak yoki so'rashingiz kerak, men nima xato qildim deb. Ana o'shanda tezlik oshadi, karrasiga oshib ketadi. 5-6 barobar oshib ketadi. O'shaning uchun ham men ko'pincha o'z videolarni qayta-qayta ko'raman, lekin o'shanda ham kimdir menga o'sha zal ichida yo'q, men xato qildim desa tezroq bo'ladi, foydaliroq bo'ladi. Buni tushunarli, xato va xatoni aytib turadigan odam. Ikkinchisi bor, fokus. Lekin fokusni men boshqacharoq tushuntirmoqchiman. Bizda 2 xil fokus bor deydi, Barbara Oakley. İki xil fokus bor dedi. O'sha iki xil fokusni tushuntirmoqchiman sizlarga. Mana shu gapni ko'rdinglar mana. Mana shu gap. Lotincha. Shu gapdagi xatolarni topinglar. Ha. Qayerda xato bo'ladi? Bitta. Yo'q. Ikkita. Xato bo'ladi. Uchtada qo'shib qo'ydingizmi? Yo, ajratilgan. Qo'shilgan. Qo'shilgan. Ajratilgan, deymi? Yo'q, qo'shmadi. O'zi o'ngacha so'z bilan yozilardi degan qoida bu. Raqam. Yo'q, ingliz tilida bor. O'zbek tilida yo'q. Ingliz tilida shunaqa ungacha son so'z yoziladi. Uchinchi xato. Ikkita qo's yo'q. Ya bu qo's emas, bu prosta shu gap demoqchiman-da. Qaranglar, bu yerda gapni xatoni topa olmaysizlar agar fokusingizni o'zgartirmasangiz. Mana sizlar gapga fokus qilsangiz, sal qochinglar uzoqroqga. Ikkita xato bor. Uzoqroqga, ha. Sal kartinadan uzoqroq ham orqaga qarab turib, mana bu gapga qaranglar. Ha, ya'ni mana shu yerda mana 3-chi xato. Gapni ichida fokusda bo'lsangiz, topa olmaysiz, lekin tashqariga chiqishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni 2 xil fokus bor deydi Barbara Oakley. Bu qattim fokus, deep fokus deydi, ichki fokus va rassayinli fokus. Ya'ni yoyilgan fokus, bemalol o'ylagan paytingiz deydi. Va o'sha ikkalovining kombinatsiyasida kombinatsiyasida biz tez o'rganamiz. Rassayinli fokus, yoyilgan fokus. Ya'ni bitta narsani chuqur o'rganmoqchi bo'lsangiz, diffused focus inglizchasi. Bir narsani chuqur o'rganmoqchi bo'lsangiz, chuqur o'sha mavzu haqida o'ylaysiz,
o'qiysiz, o'rganasiz, ustoz bilan ishlaysiz. Na 2 soat, 3 soat deydi. Keyin yana xuddi shuncha muddat yoki shuni yarmida kamida o'shani bo'sh qo'yib qo'yasiz. Ya'ni sayr qilasiz, ovqat pishirasiz, uxlaysiz, bolaga qaraysiz. Ana o'shanda o'z-o'zidan fikrlayotgan paytingiz bor, boshqa ishlar qilasiz-ku. O'z-o'zidan voy, ana mamlaqa fikrlar ulanishni boshlaydi. Ko'p bo'ladi menda, sizlarda ham bo'lsa kerak. Ya'ni o'qimayotgan paytingiz bir narsani tushunib yetib qolasiz. Yoki dushtaligingizda tushunib qolasiz. Uyat bo'lsam aytib, hammomga kirganingizda tushunib kelib qoladi fikr. Nega desa, chunki siz mana buni fokus paytingizda u katta kartinani ko'ra olmaysiz-da. Ya'ni o'sha o'qiyotgan bilimingizni, deylik, islomiy moliyani qaysidir ichidagi bilimni siz o'shani ichida o'rganyapsiz-da, fokusdasiz. Boshqa narsa ko'rinmayapti ko'zingizga. Sal tashqariga chiqasiz, uzoqroq qochasiz. Boshqa bilimlar qo'shiladi, rastrochka bilimi, bir-biriga ulanib turib, "A, mana bu yerda ishlatsa bo'lar ekan" deysiz. Xo'p. Mavzuimiz deyarli tugab qoldi o'zi. Bu numbers, ya'ni ko'p harakat qilish kerak, ya'ni raqamlar ko'p bo'lishi kerak. Biror narsani ko'p tez o'rganish uchun undan ko'p qilib ko'rgan bo'lishingiz kerak. Bu oddiy prinsip. A? Popitka ko'p bo'lishi kerak. Ya'ni kreativnost haqida gapiradi bu yerda barbara. Ya'ni biror narsada zo'r g'oyali kelish uchun, masalan, 10 ta zo'r g'oyasi bo'lish uchun nima qilish kerak desa, 900 ta yomon g'oyasi bo'lish kerak deydi. Bo'ldi. Ya'ni sonni ko'paytiring. Bo'ldi. Son ko'paysa o'z-o'zidan sifat chiqib qoladi. Biz doim zo'r g'oyalarni ko'ramiz, lekin yomonlarni ko'rmaganimiz uchun zo'r odamlarda zo'r g'oyalar doim bo'ladi deydi. Newtonni misol keltiradi. Newtonda o'sha zo'r teoriyalari bor-ku, tortish qonuni bor. Misol uchun fizikaga juda ko'p yordam bergan, lekin Newtonni undan tashqari 5 ta interesi bo'lgan. U haqida hech kim bilmaydi. Alximiyaga qiziqqan, misol uchun dinga juda ham qiziqqan, ya'ni ximiyaga qiziqqan. U ishlari o'xshamagan, yomon ideyalar bo'lgan, o'xshamagan, hech kim tanimaydi o'shaning uchun. Keyingisi o'z fikrini o'zgartirish tayyor bo'lishimiz kerak. Eng oxirgisi va muhimi, bugun ham qo'llasanglar bo'ladi bu narsani. Biror bilimni oldingiz, o'rgandingiz. Pauza olish kerak. Mana shu ish qilishni boshladim. Zo'r yordam berdi. Pauza olasiz, kitob o'qidingiz, 3 bet, pauza olasiz-da, o'ylaysiz. Shunga teskari fikr qidirib ko'rasiz, birinchi. Bormi shunaqa teskari fikr? Mana miyamda, shunga to'g'ri kelmaydi ham. Ikkinchisi, men buni qatta ishlata olaman. Qanaqa ishlata olaman? Bo'ldi. Keyin tashga turasiz. Shu mana mashab metod tatbiq qilish haqida o'ylaganingiz, siz pashti tatbiq qilib ko'rdingiz degani bilan bir xil. Ana shunda tezroq o'rganar ekansiz. Buni ham men hozir ham bugun ham mana mashabga kelishdan oldin har bitta gapimni tasavvur qilib ko'rdim gapirayotganimni. Kitob o'qiyotganimda ham shu usulga qo'ydim. Ya'ni 3 bet o'qiyman. O'qib ketmayman-da. O'qib to'xtayman, 1 minut o'ylayman. Qatta ishlatsa bo'ladi shuni. Menda shu fikrga teskari fikr bormi? Yoki yana qatta shunga o'xshash fikr eshitganman. Bir-biriga ulanadi-da. Bilim zanjir bo'lib ulanib qolgandan keyin, hattoki o'ziga teskari fikrga ham u miyasida qolish ehtimoli juda ham katta bo'ladi. Bo'ldi. Mana xulosa qiladigan bo'lsak, o'rganish nimaga kerakligini bildik, o'rganish turlarini, o'rgatish turlarini bildik, ta'limdagi muammolarni gaplashdik, o'rgatib bo'lmaydigan narsalarni gaplashdik, qanaqa qilib tezroq o'rganish mumkinligini gaplashdik.